Rustam Aşuraf bu sisteme gidi madır yetişme yaptı. Kofi maşinke gelmiştir vardık opamızı. Senden pul işlese bolada mı yok ki yok mu? Ben sizge sala verişim ki. Yok. Kelin kızla hakkında gepleşemiz. Borakan siz o. Boydan bir fan fan fan. Hammaga assalomu alaykum. Haymayli podcast navbatdagi soni va bu galgi mehmonimiz Rustam Ashurov. Sizni men hozir qanaqa tanishtirish rosa o'yladim. Tadqiqotchi dedingiz. Shunaqa. Fizik. Fizik tadqiqotchi. Katta ilmiy xodim. Katta ilmiy. Ko'rdingizmi? Endi qo'shyapsiz. Aytmadingiz-ku, katta ilmiy xodim. Mana kamera yongandan keyin maqtanish boshlanadi. Xo'sh, katta ilmiy xodim. Siz boya boshqacha tanishtiraman degansiz. Rustam Ashurov. Yo, endi oldin chempionligingizni aytaylik hammaga. Undan keyin birdaniga unaqa. Yo, mayli, qo'shish kerak bo'lsa, fizika, matematika fanlari bo'yicha PhD deyishingiz mumkin. Xullas, podcast qilmoqchi bo'ldim, fandan soqqa qisi bo'ladi degan mazmunda. Xo'p. Shuni sizdan so'ramoqchimiz. Fandan pul ishlasa bo'ladimi yoki yo'qmi? Fandan pul ishlasa bo'ladimi? Hamma narsadan pul ishlasa bo'ladi. Lubay biznes qarasha deydi-yu dono xalqimiz. Yo'q, hozir endi gap aylantirmaydi. Siz qarang mana. Olim deganda bizani ko'z oldimizga birinchi bo'lib nimagadir eski jigar rangi qora portfel ushlab olgan avtobusdagi qari otaxon ko'z oldimizga keladi nimagadir. Nimasi yomon buni? Buni yomon tomoni yo'q. Unaqadagi hech kim qizini bermaydi. Birinchidan yoshi o'tib qolgan. Haqiqatan olim deganda olim yoki biznesmen desa ko'pchilik biznesmenni tanlash yaxshi ko'radi. Shunaqa jamoani bor Rustam aka, bilmadim nimaga. Men xabarim borligi uchun aytaman. To'g'ri, shunaqa tasavvur bor, shu olim desa portfelni ko'tarib, jamoat transportida yuradigan odamni tushunishadi va birinchidan bu yomon narsa emas. Jamoat transportida yurish va portfel yonida olish jigarrang kostyum kiyish ham yomon narsa deb o'yladim. Jigarrang portfel kostyum demadim. Ano da, portfel. Yo, o'zi bizni nimagadir uzoq payt o'sha sovet davridan boshlab pioner, komsomol, student tam shunga o'xshagan narsalarni qanaqadir bir formalar bilan bog'lashga o'rganib qolganmiz edik. Ha, qanaqadir yerliklaylik. Yerliklar emas, tashqi ko'rinish. Qanaqadir standartlashtirish, umumiy standart bo'lish kerak. Masalan, pionerda umumiy standart bor, studentda shunaqa, tam injenerniki shunaqa, zavod ishchisida bunaqa va o'zini qanaqadir shablon, formalarni ichida o'rganib qoldik-da o'sha sovet paytidan keyin. Sovet tarqab ketgandan keyin mesni kommunist bobomiz bizani bu ishni davom ettirdilar. Ya'ni universitetda galstuk taqib borish kerak, noskini uzunligi, hamma narsa standartlashtirib tashlandi va bizani unda yo'q edi har xil noskilar hali. Ну, shunga borib kelyapti. Noskiga hali o'chirib yetmay qoldi, endi o'lchamadilar. Shunaqa bo'lib qoldiki, shunaqa darajaga kelib qoldiki, biza odamlar va shaxslar va ularning kasbini o'rniga biza uniformalarni ko'rishni boshladik. Biza shaxsni yoki kasb ko'rmaymiz, uniforma. Voyenniylarni tushunaman, militsiyalarni tushunaman. Ну, bizada olimlar ham xuddi shunaqa nima desam ekan, o'zini uniformasiga ega degan tasavvur bo'lib qoldi. U obязательно jamoat transportida yurish kerak. Bu o'z aslida yomon narsa va Stanford professorlari ham avtobusda kelib ketadi. Yo'q, hozir keyin siz adashtirmang-da. Mana men sizga tasvirlab bergan narsa bilan siz jamoat transportida yurish madaniyati haqida. Bu har xil narsa. Xo'p, tushundim. Bu yomon narsa emas. Yo'q. Men nima haqida gapirayotganimni tushundingiz. Tushundim. Endi nimaga bizaga, mayli sizning savolingizga javob bersam, nimaga olimlarga qanaqadir bir omadsiz insonlarga qaraganda ekan? Shunaqaroq savol bo'ldi tushunishimcha. Endi men sizni xafa qilmayman deb. Ну, loser deylik, masalan, loser tamg'asini bosish deylik. Ya'ni o'sha uniforma asosida loser tamg'asi nimaga qatdan kelib chiqqanini salmandoq tahlil qilib ko'rsak, biz o'sha sotsialistik tuzumni tushunarsiz formasidan qanaqadir kapitalistik kokteylga o'tdik. Bu paytda o'sha kasblarni qayta mavqelanishi hosil bo'lishni boshladi. Qanaqadir korporatsiyalar ochilishni boshladi, kirib keldi investitsiyalar va qanaqadir bozor sharoitiga o'tishi, bozor iqtisodiyotiga o'tishi boshladik. O'shanda yangi kasblar va ularni
turli mavqelanishi sodir bo'lishi boshladi. Masalan, bitta okay. Nima qilasiz? Endi men dokument tashiyman, bitta dokumentni olaman, o'tkazib yuborib qo'yaman. Ну, важный форма, там, костюм, шлем, галстук, anaqa. Mayli siz dokument tashiydigan demaymiz, sizni там paper manager deymiz. Keyin ofisni plankton qanaqadir o'tiribdi, bir nimalarni qiladi. Ну, sizni office worker deymiz. Xolas, xola hammangiz menejersiz. A, xola siz nima qilasiz? Ну, xola jemper olib keladilar Turkiyadan, u yerda sotadilar. Business lady deymiz xolalar. Undan keyin yana bittasi bor, ну, etiklik xo'jayinga kofe tamlab beradi, eng zo'r kofeni. U damlaydi, tam nechchi qoshiq nima solishi zo'r biladi. Buni ham tam xo'jayinni bir nimasi bo'yicha menejer deb atadik. I qanaqadir mujik turibdi. Siz aytgandek, boyagi jigarli portfel, ochki, tam mamutida prezentoy. Bizi premeniyani qidiramiz unga. Bu odamdan nimada foydalansak bo'ladi? Aynan mana shu etapda. Bozor iqtisodiyoti уже o'tib ketdi bunaqa nima sababga proyektirovaniya institutlari там bir nima razrabotkalar tushuna olmay qoldik o'sha davrda bu odamdan qanaqa foydalanishi. Va biz uni prosta loser deb atadik. Prosta omadsiz odam deb atadik. O'zbekchasi yumshoqroq eshitilayotganday tuyulyapti menga. Ну, hamma narsani o'zini nomi bilan atagan bo'lsak 90-yillarda aynan shu jarayon kechdi. Bo'ldi shunaqa jarayon. Keyin bizga vaqt o'tdi. Biz haqiqiy bozor iqtisodiyotini haqiqiy realligiga duch keldik. Vaqt o'tishi bilan yana qayta mavqelanish boshlandi-da. Endi aytaylik, elektron dokument oborotga o'tganda bu okamiz kerak emas. Ofisni planktonni 50% ga qisqartirib yuborsa ham hech narsa o'zgarmayapti. Katta kompaniyalar kargo orqali tovar olib kirishni boshladi. Xola endi damaxasiyaka. Kofe mashinkaga almashtirib yubordik opamizni. Housewife. Housewife. Keyin o'ylab qoldik-da, bu tizimaga nimadir yetishmayapti. Nima bo'lishi mumkin? O'sha yetishmayotgan bir g'ishmi, nimasi yetishmayapti? Poyiga okani eslab boshlaymiz-da. Biz hozir shunaqa etapdamiz. Olimlarni boshlayapmizmi yoki esladik? Eslashni boshlayapmiz endi. Endi eslashni boshlayapmiz. Oxirgi yetiklik tabii 2 yilmi? 2 yarim yilmi? Bu tanolilik okani o'sha portfel o'sha odamga eslashni boshladik. Shu u da действительно круто. Bizga tanolilik 70-80-yillarda olimlarga xuddi o'shanaqa siz aytgandagi yerlik osilmagan. Tamg'a osilmagan edi. O'tdi u ular qanaqadir nufuzli kasb hisoblangandi. Nimagadir 90-yillarda bu faqat O'zbekistonga taalluqli narsa emas, butun o'sha postsovet davlatlarida bu narsa bir xil kuzatildi. Mani fikrim o'sha mana shunaqa transformatsiya paytida biz to'g'ri baho bera olmadik. Chunki biz bilmagan joyimizga kirdik. Sotsializmdan chiqib, qanaqadir digi kapitalizmga sakragan paytimizda eng muhim narsalar o'sha eng nima desam ekan, asosni tashkil qiladigan narsalarda e'tibordan chetda qoldirdik, deb. O'sha narsaning ham ta'siri bor. Endi qarang, o'sha akani boshida chetga surib qo'yilishi ham nimadir shartlar bilan asoslangan bo'lishi mumkin o'sha paytdagi o'tish davrida. Da. Birinchi navbatda insondagi moliyaviy moliyaviy nima desam, ehtiyojlar qondirilishi kerak bo'lgan payt, ya'ni bu elementar oziq-ovqat, kiyim-kechakka bo'lgan ehtiyoj qondirilishi kerak bo'lgan payt edi, chunki men eslayman, o'sha paytda haqiqatan, misol uchun, siz aytayotgan davrni eslasak, men yosh bola bo'lgan bo'lsam ham, ozgina eslasa bo'ladi. Agar shunchalik uydagilar harakat qilishgan bo'lsa ham bu narsani borligi ta'sir qilmasligini. Lekin baribir boyagi preznoy bilan turgan amaki haqida. Preznoy bilan turibdi, amakini chetga surib qo'ydik. Nima sabab bo'lishidan qat'iy nazar. Hozir aytdingiz, endi qidirishga tushdik amakilarni, kerakligini tushundik. Amakilardan qanchasi ko'ngliga yaqin olib, xafa bo'lib, endi biz bilan emas. Chunki xabarim bor, ancha muncha odam menimcha, chunki fan borasida ancha qo'ldan ish keladigan odam ishsiz qolmaydi dunyo miqyosida. Juda katta qismini yo'qotdik, lekin saqlab qolganlarimiz ham bor. Saqlab qolganlarimiz ham bor. Bunday prinsipi hozir ham ko'p narsani qayta tiklasa bo'ladi. Siz matematikman dedingiz-ku? Men sizga sabab berishim kerak. Yo'q, hech bo'lmasa protsentda, hech bo'lmasa protsentda. Protsentini men to'g'ri tushunaman. Kelayotganlar bor, ketayotganlar bor, umuman qaytib kelayotganlar ham bor. Qaytib kelayotganlar endi qaytib kelishni boshlashdi. Qaytib kelayotganlar bor, endi hozir asosiy siyosatimizni
chet eldagi vatandoshlarni qo'lidan ish keladigan qanaqadir bir uruvinga ega vatandoshlarimizni darajasiga ega vatandoshlarimiz qaytarib olib kelish. Biz hozir shu narsaga e'tibor qaratishimiz kerak ko'proq. Va ular qaytish boshlashyapti. Yo, bas siz gapingizda shunchaki qayta so'rayapman. Yo'q, qaytishni boshlash uchun harakat qilishingiz kerak-da, ularga nimadir va'da berishingiz kerak. Va'da beradigan narsalaringiz ko'p. Har xil instrumentlar bor. Masalan, ularga ijod erkinligini yaratib berishingiz kerak. Ular xohlagan narsasi bilan kelib shug'ullanadi, siz uni finansirot qilasiz. Mana shu aynan mana shu borasida gaplashadigan bo'lsak, xohlagan narsasi bilan shug'ullanadi, siz finansirot qilib berishingiz kerak. Bunga eng to'g'ri keladigan misol bu fundamental fan bo'ladigan bo'lsa, ya'ni aynan o'sha boradagi razrabotkalar nima qachon hech qanaqa aniq muhlatlarsiz agar ijod sifatida bunga qaraydigan bo'lsak, bu qanchalik moliyaviy jihatdan foydali bo'ladi? Agar ya'ni olimlar yig'ildi, nimalardir qilishyapti, kelinglar pulini beraveraylik. Yo'q, agar buni siz foydali foyda keltirish prizmasidan qarasangiz, bu foydasiz. Ayni damdagi. Lekin biz kimni olib kelishimiz, biz seleksiya qilishimiz kerak-da. Masalan, fundamental fan bilan shug'ullanadigan odam. Yo'q, hozir aynan olib kelish haqida emas, o'zi umuman. O'zimizda borlari ham fundamental fanni qanaqa payback bo'lish haqida, to'g'rimi? Ya'ni qayta bu juda qiziq mavzu, to'g'risini aytsam, fundamental fan shunaqa narsaki, bu qimmat narsa birinchidan. Juda ham. Juda qimmat narsa va bu aynan moddiy ko'rinishda, ko'pincha moddiy ko'rinishda orqaga qaytadigan narsa ham emas va har doim ham boyiga risk deylik, buni biznes nuqtai nazaridan qarasak, bu occupyment, o'zini o'zi qoplash riski juda ham past. Juda ham past bo'lgan yo'nalish bu. Bu fundamental fanga faqat pul bilan qarash to'g'ri ham prinsip emas. Buni ko'p o'sha Nobel laureatlari ham aytishadi. Shu sababdan ham butun dunyoda fundamental fanga ajratilayotgan moliya qismi kamayib ketyapti. Hatto Germaniyada ham shu muammo kuzatiladi. Aynan fundamental fan bilan shug'ullanadigan olimlar har doim o'sha hukumatdan norozi. Fundamental fanni ajratiladigan pul ko'payishi uchun qanaqadir bir qanaqadir voqeani kutishadi, bu ekologlarni mitingi bo'ladimi yoki qanaqadir falokat bo'ladimi, rezonansi kutishadi albatta. Ya'ni fundamental fan boshqa prinsip o'zgarishi kerak bo'lgan joyda, amaliy fanni bugungi ketayotgan yo'lini shundoq burib olish kerak bo'lgan vaziyatni kutishadi. Amaliy fan bilan tushunarli, amaliy fanda qanaqadir reja qilsangiz bo'ladi, hech bo'lmaganda nimadir qilinsa nimadir pul qaytadi degan qanaqadir qanchalik abstrakt bo'lmasin, lekin reja qilsangiz bo'ladi. A fundamental fanda o'shuni qiyam qila olmaysiz-da? Yo, fundamental fanni faqat pul prizmasida qarasangiz-da, bu noto'g'ri, lekin siz jamiyatni umumiy o'sish darajasi, odamlarni dunyoqarashi o'zgarishi, fundamental fanni yo'qolib ketishi bu jamiyatni degradatsiyasi bilan bog'liq. Bu fundamental fan baribir bu ziyolilar degani. Fundamental fan amaliy fanni asosi, bundoq o'ylab qarasangiz, endi biz asosan amaliy fanga yo'naltirilgan odamlarmiz. Bizga bugun bizani tadqiqotlarimizdan keladigan addacha muhim, lekin biz nimadir yuksak narsa qilmoqchi bo'lsak, amaliy fan bu uni oxirgi bosqichi, asosiy bosqichi fundamental fan. Prinsipial nimadir xohlasak ega. Prinsipial o'zgartirmoqchi bo'lsak, nimaga Amerika o'sha dunyoni rivojlanish vektorini ko'rsatib beradigan, dunyoga ilm fanni nima deydi, yangi mahsulotlarni. Hozir Amerika qanaqa ishlayapti? Amerika telefon chiqarmaydi. Xolodilnik chiqarmaydi masalan. Xolodilnikni kim chiqaradi? Media chiqaradi, Zanussi deb uradi, sotib beradi. Ular hech narsa chiqar, ular faqat ideya ishlab chiqaryapti. Chunki fundamental fan bazasi juda ham kuchli. Biz sizlarga nima qilish aytaylik, sizlar o'shani qovuringlar. Lekin keladigan daromadi ularniki fundamental fanda. Fundamental fanni boyagi g'oyani olib kapitalizatsiyaga aylantirish, o'sha yo'nalishni ko'rsatib berish juda ham muhim. IBM degan kompaniya bor edi bir paytlar. Hozir ham bor. Hozir ham bor, no biz bilgan IBM emas. Biz bilgan IBM kompyuter mahsulot chiqarardi. Hozir faqat laboratoriyalar IBM va uni kapitalizatsiyasi yanada oshgan.
Bu asosan laboratoriyalar. Sahna ortiga o'tgandan keyin ancha rivojlanganini sezam bo'ladi. Shunaqa ham deylik, IBM ni qiladigan bunaqa kichkina nima desam ekan, qo'shimcha qiymati kichkina bo'lgan ishlari boshqalarga berib yuborildi. Endi ular u kichkina pul uchun ishlashni xohlashmayapti. Kichkina pul uchun Xitoy ishlashi mumkin, boshqa rivojlanayotgan davlatlar ishlashi mumkin, lekin ular o'ziga boshqa nima edi, masala, zadachalarni qo'ygan. Bu fundamental, buni qaysidir kompaniya amalga oshirishi uchun yoki davlat amalga oshirishi uchun fundamental fan bilan shug'ullanadigan maktablar juda ham ko'p bo'lishi kerak. O'shandagina siz buni pul bilan hisoblashingiz mumkin. Pul bilan hisoblashingiz mumkin bu narsani. Ungacha fundamental fanga siz pul nuqtai nazaridan qarashingiz noto'g'ri. Tushunarli. Juda ham bunday olib qarasa juda ham ko'p ish qilish kerak bo'lar ekan. Nimada infrastrukturani o'zida fan borasida to fundamental fan sizga nimadir olib kelishi fundamental fan nimadir berishi uchun siz fundamental fanga juda ko'p pul tikishingiz kerak. Lekin fundamental fan beradigan narsa sizga juda ko'p pul olib kelishi mumkin. Siz kichkina pul bilan fundamental fanni rivojlantira olmaysiz. Kichkina pul bilan fundamental fanni rivojlantirish xuddi bu suv olib tuproqqa sepib yuborishdek. Bog' qilaman deb. Ha, bog' qilaman. Siz nariyodan kanalni ochishingiz kerak o'sha tuproqni suv bilan to'ldirish uchun-da. Biz stakanni sepib yuborib siz hech qanaqa natija ola olmaysiz tuproqda. Eng yosh tadqiqotchi institutda xodim necha yosh sizlarda? Bizda hozir mana ikkita yangi bola keldi. Baumunkani bitirib kelishdi Moskvani. 24, 23 bor, shunaqa 23, 24. Yosh katta. Yosh kattalar bor, akademiklarimiz bor, 75, 80, aktiv ishlaydiganlar asosan 30 bilan 50 orasidagi odamlar. Lekin fan yoshari boryapti, shuni. Men shuni tushunmoqchi edim, hozir so'raganim. Fan juda yoshari boryapti. Endi biz o'zimizni fanni qari odamlar deb ko'rishga o'rganganmiz. Aynan boyigidek qiyofaga ko'rinib qolganmizda, sizga bitta kulgili misol. Bir ko'rsatuvga bordim, jonli efir ketdi. Meni olim deb tanishtirdi. Men o'zim fikrimni bildiryapman. Endi qora futbolka kiyib borganman. Oldimga turk deb yozganman-da, yozilgan. Madaniyatsiz kiyimdasiz. Shunaqa qora futbolka turk deb o'sha eski grafikada yozilgan. Ko'rsatuv tugadi. Endi mana uyga kelasiz, buni kommentariyalarni ko'rishingiz kerak. Ya'ni qiziq-ku sizga. Qaroqmi? Bu olim bo'lishi mumkin emas deydi odam. Bu qanaqadir deb so'radi sizdan. Birinchi bergan savolim shuning uchun bo'ldi. Bu bilmayman, taksist o'sha nimaga taksist qora futbolka kiyish kerak deydi? Menga birinchi shu savol xayolimga keldi. Va nimaga olim qora futbolka kiyib qatqadir borish mumkin emas? Va albatta galstukda bo'lishi kerakmi? Tam papkada yurish kerakmi? Men o'sha narsada katakada kostyum bo'lishi kerak. Da. Retro stil. Ну, tasavvur shunaqa bo'lib qolgan, lekin hozir fan ancha yoshargan. Fanda aytaylik, turli qiyofalar bor, turli dunyoqarashlar bor va bu albatta yaxshi. Daje oddiy g'oyalar ustida ham ba'zida qanaqadir bahslar ketadi. Bu ilmiy bo'ladimi yoki oddiy o'sha maishiy bo'ladimi? Chunki avlodlar orasidagi farq bu yerda juda ham gradient yaxshi. Oldindagi juda yosh avlod va juda qarri avlod emas, chunki o'rta avlod hammasi chet elga ketib yuborgan. Unaqa emas, hozir o'sha plavnost, ya'ni bir tekislik bor. Fanda shu narsaga amalga oshib borayotgani bu quvonarli hol men uchun shaxsan, chunki fan baribir yosharyapti, biz buni ko'ryapmiz. Demak, qiziqish ham bor. O'sha hozir aytgan Bamunkani bitirib kelganlar ham nimadir maqsad bilan o'qishga borgan bo'lsa, kamida 6 yil oldin ketgan bo'lish kerak ular. Hozir yoki bakalavr bilan qaytmagan. Bakalavr bilan qaytgan. Biz majburlaymiz magistraturada o'qiginda. O'qitib olamiz magistraturada. Gap-so'zlaringizni qara, magistraturada o'qib keldi. O'qimasang bo'lmaydi. Yo, haqiqatan bu odamni xursand qiladigan jihat, aynan shuni so'ramoqchi edim. Fan yosharyaptimi, yo'qmi degan narsani. Undan keyin men yaxshi ko'radigan bitta serial bor. Teoriya большого взрыва. Boshini ko'rganman. Sheldon. Da, Sheldon bilaman. U serial 8 seriyadan uzoq serial ko'ra olmayman. Shunaqa odatim bor. Sizga yo'q, o'zi umuman serial ko'ra olmaysiz. Bu serial sizga nimasi yoqmadi?
uzoqligi yoqmadi to'g'risi. Nima desam ekan, bitta siz siz ko'rishni boshlaganda, demak 7-ta sezon, 5-ta sezon bor edi, ha? Da, da, da. Chunki oldin serial ko'rmasdim shunchalik. Shunchaki. Men bekorga serial haqida gap boshlamadim, chunki komediyalarni ko'rsangiz, uzunman ko'p kinolarni ko'rsangiz, agar bu ilmiy fantastik qanaqadir kino bo'lmasa, olimlar qanaqadir karikaturni ko'rsatiladi har doim. Da. Olimlar qanaqadir karikaturni ko'rsatiladi. Elementar Batman Tomb Raider olib qaraydigan bo'lsangiz ham, u yoqda ham olimlar xuddi olim deganda ko'zimiz oldiga keladigan odamlar olishganda, u stereotipni olimlar. Sizlarga qanaqa ta'sir qiladi bu narsa? Yo'q, normalni qarayman. Yo, shaxsan siz emas, kollektiv misol uchun kim bo'ladimi shunaqa odamlar? Nimaga bizani faqat bunoqa ko'rsatishadi deydi? Yo'q. Demak, sizlarni umumiyishingiz yo'q bilan. Yo'q. Shuning uchun ular shunaqa qilishyapti. Nimadir deyish kerak. Lekin nimadir deyish kerak. Yo, men aytmoqchi bo'lganim, balki shu narsa ham ta'sir qilar. Nimaga olimlarni doim karikaturni ko'rsatishadi? Karikat. Endi biz nima deymiz-a-de? Qanaqadir frikroq odamlar. Qanaqadir g'oyasiga juda ham azobochini bo'lgan odamlar fundamental qanaqadir o'zgarishlar qila olganda, butam bo'ladi. Masalan, Fraunhofer olimlari bilan gaplashaman, solidniy kostyumlardan 30 ming yevrolik soat aniq qilib taqib yurishadi. Solidniy odamlar, o'zlarini solidniy tutishadi, shunaqa. Ular amaliy fan bilan shug'ullanadi, qattan pul qilish, qattan ana. Fundamental fanga kallasi bilan kirib ketganlar salda bor shunaqaroq. O'zbekistonda ham bor, kстати, men juda ham kuchli bir yaxshi fikrli odamlarni bilaman, endi ismlarini aytmayman. Nu, siz ko'rsangiz, o'sha kinodagi odamni bo'lasiz-da. Demak, u ham yo'q joydan chizilmagan. Yo'q, yo'q joydan chizilmagan. Men demak, yo'q joydan olaman. Nu, har xil bordi. Bu fan juda ham keng soha-yu. Endi dunyoni telbalar o'zgartiradi. Shunaqaligi bor. Shuning uchun agar siz normal odam bo'lsangiz, normal yashaysiz bo'ldi. Normal yashasangiz, siz ratsionallik ichida bo'lasiz-da, bir xil narsalarda shunchaki irratsionalni nimadir bo'lish kerak-da. Biz hamma narsani ratsional tam popolochkam qo'yishni o'rganganmiz, a ular biz ko'rmagan qanaqadir ramkalardan chiqqan holda bir fikrlaydi. Ularni boshqacha. Nu xullas, siz unaqa emassiz. Siz 30 ming dollar yedi soat taqadigan. Yo'q, men 30 ming dollarlik soat taqmayman, bugun soat taqib kelmadim. Xudo xolasa, 30 ming dollarlik soat taqadigan, amaliy fan bilan shug'ullanadigan normal. Fundamental fan bilan shug'ullangim kelardi. Keladi hali ham. Nu yashash kerak, yaxshi yashash kerak. Bu xuddi xonandalardagi mana bu narsaga o'xshaydi. Men ham zo'r qo'shiqlar aytgim keladi, lekin ularni to'yda hech kim eshitmaydi. Bo'lishi mumkin. Chunki pulab keladigani to'yda aytiladigan qo'shiq haqiqiy san'at ko'ngil uchun aytadigan bo'lsa, uni to'yga hech kim aytmay qo'yadi. Xuddi fannikiga ajralganday san'at ham. Yo'q, baribir nima desam ekan, vinidriyat qilish mumkin bo'lgan ish bilan shug'ullanishingiz, ya'ni joriy qilish mumkin bo'lgan ish bilan shug'ullanishingiz, ya'ni siz xohlaysiz, siz o'sha hayotingiz davomida sizni qanaqadir texnologiyangiz qayerdadir ishlatilishini-da. Fundamental fanda shunaqa narsa bor, siz umuman ko'rmasdan o'tib ketishingiz mumkin, siz o'sha meva qilgan ishingizni mevasini. Lekin qalbimda men xohlayman qanaqadir joriy qilinadigan ish bilan shug'ullanib, parallelni nima desam ekan, nomim qoladigan qanaqadir fundamental tadqiqot qilishga. Xudo xolasa. Lekin-da vaqt masalasi, vaqt o'tgan sari baribir ratsionallik tomonga ketaveramiz. Ketaveradi baribir hayotda. Chunki unaqa odam boshidan, menimcha, boshidan o'sha narsaga kirib ketgan odam bo'ladi. Yo'q, bunaqa narsa bor. Qachonki yaxshi g'oyalar chiqib boshlaydi, yaxshi shunaqa olimlar paydo bo'ladi. Fanda bitta narsa bor. Krititskiy massa, ilmiy xodimlarning krititskiy massasi bo'lish kerak baribir. Xuddi ammo boyliklarni taqsimlanganidek, fanda ham shunaqa taqsimlanish bor. 95 ga 5, ya'ni 95% hamma ixtirolarni 5% olimlar qilgan. Qolgan 95% 5% ixtironi qilgandek. Shunaqa qarash bor, bu bor isbotlangan narsa. Endi yana bitta isbotlangan narsa bor, o'sha 5% bu 95% ixtironi qilmasdi, agar mana shu 95% olimlar yurmaganda atrofida, bo'lmaganda, o'sha krititskiy massa kerak. O'sha krititskiy massa bo'lganda g'oyalar, mana shunaqa narsalar qaynab chiqishi boshlaydi. Bizada o'sha krititskiy massadan ancha past hozir. O'shaning uchun qanaqadir bir etilik, o'sha azobochinlik, azobochinlik degan to'g'ri ma'noda qaraylik, bu o'zining ishiga azobochinlik odam qanaqadir yirik nimanidir olib chiqishi qiyin masala. Bu aytaylik,
bize İbn Sino yoki Beruniyni haqida gapiramiz, lekin İbn Sino atrofida qancha u bo'ldi? U akademiya bo'lgan. Ma'mun akademiyasi, Fanlar akademiyasi Turkistonda bo'lgan 1000 yil oldin-da. Biz uni bilmaymiz. Hech qachon Beruniy yoki İbn Sino uyida o'tirib, tam bitta kulbada bir o'zi nimanidir ixtiro qilmagan. Bu community-da, bu hamjamiyat, ilmiy hamjamiyat bo'lish kerak va u juda ham katta bo'lish kerak. Shunchaki chiqib 5-ta ustani yig'ib rasadxona qilamiz demagan. Da, o'shanda anaqa qaynashni boshlaydi g'oyalar. Buni tasavvur qiling, kastrulkaga bunda ozgina suv solsangiz, u qaynamaydi. Qanaqadir bir ko'piradi-da, suv yo'q, isparitsa qilib ketadi. A, suvni to'ldirsangiz u normal qaynashni boshlaydi. Kastrulka to'lishi kerak suv qaynashi uchun. Fanda ham xuddi shunaqa narsa bor. Bizda hozir million 33 million odamga adashmasam 20 men sifralarni yodlab yurishni yoqtirmayman. 26 millionmi, 26 mingmi, 22 mingmi ilmiy darajasi bor. Xodim bor-da. Ularning hammasi ham fanda emas. Fanda emas, ularning juda ham ko'pi tam qanaqadir bir rahbarlik lavozimiga o'tirish bu qanaqa rahbar bo'lishi ham, kстати, anu emas, nima edi, muhim emas. Qaysidir qishloqda tam sichqon o'ldirish boshqarmasini nimasidir bo'lsa ham, qo'ymayman, rostdan bo'lsa agar. O'shanga rahbar bo'lish uchun ham ilmiy daraja oladiganlar bor-da, ularni olib tashlasangiz, keyin fandagi o'zi olib qaraydigan bo'lsangiz, ular juda ham kichkina-da. Undan nimadir kutish o'zi noto'g'ri. Demak, bugun biz yig'ilganimiz sababi Rustam Ashurov bizdan hech narsa kutmaylar deyishlari kerak edi. Shuning uchun yig'ilib suhbat quryapmiz. Kutinglar, kamroq narsa kutinglar. Hozir kamroqmi? Juda ham katta javobgarlik kerak emas. Yo, kutishdan ham emas. Men xohlardim, ko'paytirish kerak, ilmiy daraja berish kerak, odamlarni jalb qilish kerak. Hozir 40 mingtaga ko'tarish haqida 2 yilda maqsad qo'yishibdi. Men shu eshitdim. Qanchalik real narsa? Shunchaki qog'oz berishmas-ku bu. Hozir juda ham ko'p anu standartlarni tushishiga olib keladi bu narsa. O'sha talablarni tushishiga hozir ko'p o'sha hamkasblarim bilan endi biza yuqoriroq talablarda himoya qilgan, bizadan ham yuqoriroq talablarda himoya qilganlar bor, ilmiy daraja olganlar bor. Ular yetishyaptiki. Ular sizlarga boshqacha qarashi aniq. Menga qaramaydi. Yo, agar endi ishga ishingiz bilan isbotlaysiz-ku, lekin endi ishga kelganingizda sizga ham bilaman pokaleniyam. Demak, hozir bu pokaleniyam u pokaleniyaga shunaqa qarashi mumkin. Ular shunaqa gapimiz bor, endi hamkasblar bilan gaplashganimiz aytadi, endi shular ham biz qancha qiyinchiliklardan o'tdik, bular o'sha yarmini ham o'tmasdan o'tdi. Ular qilish kerak emas, biz boy kritik massaga yetishimiz kerak edi. Maqib bo'lsa ham sifat boshqa narsa emas. Masalan, eng aqlsiz odamlar ham baribir yozadi-ku, to'g'rimi? Nimanidir yozayotgan paytda hech bo'lmasa yarimta narsani o'qiydi-yu. O'sha o'qiyotgan yoki xatiyab o'qish bilan yozishni o'rganadi, o'sha odamdan ham nimadir kallasiga tepib qolishi mumkin-da. Biz bilmaymiz-ku odamni nima kutish mumkinligini. Nimadir chiqib qoladi-da. Men o'shaning uchun ko'paytirishsin-da. Bu hozir yiliga 1000 ta odam himoyaga chiqayotgan bo'lsa, o'sha 2000 ta, 2.5 mingtaga chiqarishmoqchi. Chiqursin, ko'payaversin. Bizga imini massa kerak-da. Bu ilmiy darajasi bor bakalavrlar ko'payishayotgan bo'ladimi shunchaki? Bu narsadan o'tishimiz kerak shunchaki. Baribir o'tishimiz kerak. Baribir o'tishimiz kerak. Bizaga tam o'rtamiyona odamni, o'rtamiyona olimni shakllantirish uchun unga fikladovat qilyapmiz, qilyapmiz, qilyapmiz. U qanaqadir darajaga chiqqandan keyin atrofida hech narsa ko'rmaydi. Nima qiladi? Biz tayyor kadrni kimgadir yetishtirib beramiz. Shunaqa narsaga bo'yapti-da. Biz qanaqadir bir massa hosil qilishimiz kerak-da. Massa hosil qilishimiz kerak, to'g'ri. Lekin massa hosil qilishimiz uchun keling yana uzoqroqqa qaraymiz-da. Chiroyli gap bor o'zbekchilikda. Agar kimdir uy ishlarini qilmasdan dars qilib o'tirgan bo'lsa, misol uchun ko'pchilik sinfdoshlarimda shunaqa holat bo'lardi. O'ynagani chaqirib borsangiz yoki dars qilib o'tirganingizda ham ota-onasi aytib qolishi mumkin. O'tiraverasanmi, o'qib olim bo'larmi degan gap bordi. O'qib olim bo'larmi degan gap bor. Bu juda ham keng tarqalgan gap. Agar men hech qachon eshitmaganman desangiz, menimcha nafaqat men hech kim ishonmagan bo'lardi bu gapga. Ya'ni bolalik darajasidan o'qib olim bo'larmi deng. U bola demay, men hech qachon olim bo'lmayman. Всё. Отбросили. Boshqa narsa bilan shug'ullanishim kerak edi. O'sha qiziqishni uyg'otish uchun, masalan, siz necha yoshingizda bilgansiz olim bo'lmoqchi bo'lganingiz? Aynan fan bilan shug'ullanmoqchi bo'lganingiz. Maktabni bitirish arafasida. Arafasida. Ungacha nima bilan qiziq? Sizga hech qachon aytishganmi, o'qib olim bo'larmi deydi? Yo'q. Hech qachon aytishmagan.
Shuning uchun olim bo'lishga harakat qilyapsiz hozir. Ko'rasizmi, mana gap nimada? Hozir ham chiqib eshitdim, anaqa kerak, balki kimdir etsa, kasbim o'zgartirib, ishim yana rivojlanib ketarmidi. Yo'q, ya'ni aynan mana shu narsa, psixologik barierlarni qo'yib tashlanishi, bolaligidan o'qib olim bo'larmiding, sen odam bo'lmaysan, sendan kim chiqardi, u yo'q, yo'q degan gaplarni o'zi ham olimlikka bo'lgan qanaqadir ikkita narsa bor-da, olimlikka yoki juda ham tepadan qarashadi. Yani bu işe partiyle bu arada bir narsa yok ki cüdyen pastan karışadı oğlumlik. Yarışa olmaysa onge beraber degen narsa da. O işe narsa yok alış üçün. Nima kılış gerek. Hop beriler meyle ilmi dereceli hazır bar bakalavarlaga ondan kengilerege yani. Lekin kengi avlat bu narsa ge hakikatten arzu kılıp ciddi rağ karab geliş üçün. Misal üçün robota texnika maktablari paydo bo'lgan hozir yosh bolalar uchun buni foydasi bormi nimadir? Aynan fan bilan shug'ullanish qiziqish paydo bo'lishiga? Bor. Fan bilan qiziqish paydo bo'lishi uchun fanni qiziqtiradigan stimullar bo'lishi kerak-da. Biza bitta qiziq farq bor-da g'arb bilan bizaniki. Masalan, biz universitetlarimizda yoki universitetgacha bo'lgan darsliklarda Landau Lifshitz o'qiganmiz. Bu avtor shunaqangi avtorki, u odamlar ustidan izdivatsiya qilganda, boy kitobini yozayotganda. Xo'sh, shunaqangi qiyin, tushunarsiz va uxlash uchun ko'pincha shu kitobni o'qirdim, uyqum tez kelardi. Men fizikadan biladigan bitta kitobim Rimkevich. Rimkevich bo'lib qiziqroq, men Landau Lifshitz o'qib ko'rishingiz kerak va g'arbda yoziladigan kitoblarni o'qiysiz, shunaqa bir ertakdek, shunaqa bir chiroyli qilib tushuntirib beradi bizga. O'quvchisini qalbiga kirib borayotgandek-da kitob. Bu endi kitob masalasida oladigan bo'lsak, biz shunaqangi fanda, o'zbek fanida ham yoki o'zbek fanining atrofidagi joylarda ham biz fanni qanaqadir определённый plankadan tepada gapiramiz-da. Biz pastga tushib fanni ommalashtirish, fanda yoshlarni stimulga yoki yoshlar deganda biz nimagadir magistr talabalarini tushunamiz-da, shunaqa bo'lib qolgan. Yoshlar magistr talabalari emas. Ular qopqotdi, qopqotdi odamsizlar magistr bo'lsangizlar o'zingiz. Yo, hatto ularni ota-onasini, konechno, dekana chaqirtiribdi. Ota-onalar majbur. Bu boshqa, bu boshqa o'zlaman. Bu shunaqa, biz yoshlar deganda magistrlarni tushunamiz. Biz mana pastga sho'ng'ishimiz kerak-da. Men hozir bitta yaxshi loyihalar ko'p yoshlarga qaratilgan-da. Men mini innovatsiyaning bitta loyihasi Technobus degan o'sha qishloqlarga borib yoshlarga o'sha 3D printer, robototexnika, shu narsalarni ko'rsatib qiziqtiradi. Bu faqat qo'y boqish, mol boqish yoki qishloqda qanaqadir bir yo'q, Rossiyaga ketish emas. Sizlar qo'lingizlar bilan mana shu narsani qilishingiz. Sizlar visoka texnologiyali produkt olasizlar. Bunda qanday foydasi bor? Avtobus keldi, ketdi, men ulgurmay qoldim misol uchun. Endi biz kichkina loyiha haqida misolida ko'ryapmiz-da. Bunaqa loyihalardan etilik 10 ta demayman, 1000 ta bo'lish kerak. Buni qanaqadir vazirlikka bo'ynida bo'lish kerak emas. Bu inisiativa odamlardan chiqish kerak-da. Baribir ma'rifatparvarlar bo'lish kerak. Masalan, jadidlar bo'lgan, qanaqadir jamiyat ma'lum miqdorda o'zgargan-da. Biz nimagadir vazirlikdan yoki boshqa shunaqa joylardan kutamiz-da, qanaqadir struktura kelib qilib berish kerak bu narsani. Nimaga biz o'zimiz masalan aktiv fan ichida yurgan, fan atrofida yurgan odamlar bu ishni qilmaymiz, masalan. Shunaqa nima desam ekan, jamoatchilik harakati ham muhim rol o'ynaydi. Ko'rsatuvlar bo'lish kerak, masalan, o'zbek tilida. Ko'rmaydi-ku hech kim. Hech kim deb aytmagan bo'lardim o'sha. Yo, endi men hech kim ko'rmaydi degan fikr nima nuqtai nazardan aytaman. Men televideniyada ishlagan odamman. Reytinglar bor, boshqa narsa bor. Bu biznes juda ham katta biznes. Juda ham katta biznes bu. Va siz ko'rsatayotgan ko'rsatuvingiz o'sha o'zi turgan vaqtda tura olishi uchun ma'lum parametrlarga mos kelishi kerak. Uni qancha odam ko'rayotgani, uni qanaqa odam ko'rayotgani va aynan hamma ko'radigan paytga fan haqidagi ko'rsatuvni qo'yish olmaydi. Fan haqidagi ko'rsatuvni sizga yoqadigan darajada. Agar siz aytgan o'sha chetdagi darsliklar darajasida qilingan ko'rsatuv bo'lsa, qiziq bo'lishi mumkin. Lekin hozir biz qilishga salohiyatimiz yetadigan darajaga ko'rsatuv unaqa paytga qo'yilib bo'lmaydi. U kech qo'linga qo'y, hamma bolalar uxlayotgandek u ketadi. Nimaga siz televizorga urg'u beryapsiz? Televizorga urg'u berayotganim alohida sababi bor, chunki xo'p, siz hozir internetga, YouTubega joylashtirdingiz. Birinchi navbatda hadi YouTube kiravermaydi degan gap bor. Agar YouTube bo'lsa. Agar YouTube bo'lsa hali. Hali biz juda ham katta qismdagi interneti yo'q aholini chekka surib qo'yamiz hali.
hali do'sti bor. Xohlaysizmi yo'qmi? Yaqin 10 yil, 20 yil atrofida ham O'zbekistonda televideniya birinchi raqamli SMI bo'lib turaveradi baribir hali. Internetda hozirmi faqat hype ko'riladi. Tushunarsiz narsa. Men bir xil videolarga kiraman, 600 ming prosmotr nima bu? Siz mana shu video chiqqandan 3 hafta o'tib qarang, 3 mingta prosmotr bo'ladi. Gap prosmotrda emas, o'sha 3 mingta odam ko'rganini o'zi ham katta gapda. Bu masalan o'sha chekka bir qishloqda oyisidan boyiga gap eshitib yurgan odam qanaqadir bir nimagadir erishgan insonni mani demayapman. Umuman. Qanaqadir nimagadir erishgan odam, mana shunaqa popolochkim hammasini chiroyli tushuntirib berib bizi baribir tan olaylik ota-onalarimizdan ko'ra o'sha tam blogerlarga tam bema'ni blogerlar hozir bor-ku o'shalarga ko'proq simpatiya paydo bo'lgan-da axloqida. Bu har doim shunaqa bo'lgan. Har doim shunaqa bo'lgan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, shunaqa talab bor ekan, shunaqa bozor bor ekan, nimaga bo'tki o'z kontentimiz bilan kira olmaymiz? Bu meni juda ham ko'p qiynaydigan savol, nimaga biz uni faqat taqiqlab harakat qilamiz? Nimaga xuddi shu formatdan biz foydalana olmaymiz? Mana qo'lida bitta telefoni bilan nimadir qilib, orqasidan 1 millionta odam yurib ko'ryapti. Mana shuni qilgan ishini xuddi shunaqa narsani nimaga qaysidir qo'ldan ish keladigan odam qila olmaydi? Nimaga biz u bilan butun boshli struktura yordamida kurashishimiz, uni taqiqlashimiz, ko'rsatmasligimiz kerakdi? Uni o'rniga nimaga xuddi ham bo'lar ekan, mana mashinat qilib, mana bu narsani o'rgatsa bo'ladi. Shuning uchun men qaysi odamni xonasiga kirib, kalendarni 21 asrga o'zgartirib qo'yishni bilmayapman-da, to'g'risi. Bormi ekan shunaqa odam? Kim u 21 asr kelganini xabar yo'q. Shunchaki asrga. Yo'q, gap yildan emas, qanaqadir asrmi? Bu kalendar o'rniga boshqa narsa olib kelib qo'y yoki prosta aro jaluziyasini ko'tarib, mana ko'cha, bu boshqa dunyo o'sha. Yo'q. Raketalar uchyapti, Elon Musk 3 marta raketasini uchiryapti. Qaytarib. Menimcha unaqa qila olmaysiz, chunki siz kirib borganda sandalda kalendar turmaydi. Sandalda kalendar turmaydi. Oldindagi narsamiz o'zgartirish kerak. Endi nimadir qilsak bo'ladi, bo'lmasa foydasi yo'q. Bo'lishi mumkin. Fan nafaqat fan bilan shug'ullanishga qiziqish, boshqa narsa, fan bilan shug'ullanishni o'zi ham juda ham qimmatga tushadigan narsada. Ya'ni siz mana ishxonangizga keldingiz. Elementar siz normal funksioner qilishingiz uchun sizga kerak bo'ladigan narsalar bor. Moddiy texnik baza. Mani qiziqtiradigan jihati moddiy. Moddiy texnik bazadagi moddiy qismi. Qanchalik u yoki bu narsani olib kelinishi sizlarda institut davlat qaramog'idagimi? Davlat qaramog'i, byudjet tashkiloti. Byudjet tashkiloti. Qanchalik oson sizlarga u yoki bu texnologiya qanaqadir umuman moddiy texnik bazani rivojlantirish? Hozir ancha oson bo'lib qoldi. Hozir asosiysi pul bor. Laboratoriya qilinglar, infratuzilmani shakllantiringlar deb pul ajratilgan. Lekin biz o'zimiz uzoq payt infrastruktura rivojlantirish kerakligini esimizdan chiqarib qo'yganmiz, chunki sharoit bo'lmagan. Bu men olimlarni mansam ekan ayblamayman. Shunaqa bo'ladiki, mana pul, mana senga mana shuncha pul, senga shuncha kvota. Nima olasan? Aytaverchi. Ko'pchilik nima olishini bilmaydi. Ha. Chunki u hali ko'rmagan-da bu narsani. Ko'rmagan narsasi-da. O'sha narsasi haqida texnik zadaniya yozish kerak, uni tayyorlash kerak, o'sha qanaqa uni qilmoqchi bo'lgan ilmiy tadqiqotiga mos qurilmalarni tashkil qilish kerak yoki laboratoriya shakllantirib beramiz senga desa, laboratoriyani planini qilish kerak. Laboratoriya murakkab narsa, u bitta xona yoki kvartira emas, u aboy yoki remont qilib qo'yish kerak. Laboratoriyaning o'zining talablari bor, talablari juda ham og'ir. Uni bu yoqda bugungi kundagi olim, zamonaviy olim, O'zbekiston uchun kerak bo'ladigan olim mana shunaqa videniyasi bo'lish kerak-da. Laboratoriya qanaqa bo'lish kerak, nimalar bo'lish kerak u yoqda. O'ziga nima kerakligini aniq biladigan. Men olganimdan keyin mana shu narsa ishlash uchun yana qo'shimcha nimalar bo'lish kerak. Prosta olib kelib qo'yib ishlamaydigan qurilmalar juda ham ko'p-da. Qurilma davlat ham qaraydi, men olib beraman, nimaga ishlamayapti? Chunki bizda laboratoriya shakllantirish madaniyati, laboratoriya yaratish madaniyati juda uzoq payt bu kerak emas narsa bo'lgani uchun shakllanmay qoldi. Shakl bori ham o'ldi. Bir xil men sizga bir xil narsani aytaman. Endi bu внутренний кухня. Заявка бер лаборатория анақага, qurilmaga. Mana senga 1 million dollar kvotamiz bor. Nima berasizlar? Olib kelinglar, laboratoriyalarga yetildi. Yoshlari o'tib qolgan mana shunaqa olimlar
borishatdi, eng yaqinda turgan qurilmani markasini qaraydi. O'shandan yana kerak. Всё, mana yozib beradi. A, bu marka o'sha 30 yil bo'lgan, anaqa производствоdan chiqib ketgan. Uni muzeydan sotib olish kerak. Muzeydan sotib olish kerak, tam bilmayman nima qilish kerak. Chorni rinkdan olinadimi? Ну shunaqa darajaga borib qoldi-da, masalan, pul bo'lishi mumkin, uni освоит qilish ham muhim masala-da. Siz uni abasnavat qilib berishingiz kerak, ya'ni isbotlab berishingiz kerak. Shu men shu pulni maqsadli men o'zimni ishimga kerak. Ular ham so'raydi, bu qurilma nimaga olasan deb so'raydi. Siz uni tushuntirib berishingiz kerak. Men ishimga kerak. Men bunaqa natija bo'ladi, men buni bekorga so'ramadim, chunki yaqinda rasmlar chiqdi, Fanlar akademiyasidan chiqdi menimcha rasmlar. Ofisimiz ahvoli, mana qanaqa joyda ishlayapmiz. Undan oldinroq chiqdi O'zbek kinodan, buni fanga aloqasi O'zbek kinodan. Elementar bitta rekvizit olish uchun ham 7 ta qog'oz to'ldirishimiz kerak. Men sizdan so'rayotganim qanaqa qaraysiz bu narsaga? Nima uchun o'xsiz deyapsiz? Pul bor, hammasi bor, bo'lmasa nimaga ofis bunaqa? Nima agar rostdan shunaqa bo'lsa, men borib ko'rganmayman, men faqat rasm ko'rdim. Nimaga ofis bunaqa? Mana faqat rasm ko'rdim. Endi bitta narsaga e'tibor qaratingda, juda ham zo'r shakllangan infrastrukturalik, juda ham zo'r shakllangan binolik institutlar yetarlichali va juda ham qoloq institutlar yetarlicha. Tam infrastrukturasi yetib kelgan, binosi chirib tushyapti. Davlat byudjet tashkilotlarimiz hammamiz bir xil imkoniyat, bir xil sharoit hammada. Nimaga bunaqa bo'yapti degan bu chuqurroq tahlil qilish kerak-da, buni har tomonlama o'rganish kerak. Bu kimdir uni ataylab qilgani yo'q. Nimaga o'zi bu ahvolga keldi masalan-da? Baribir institut qanaqadir miqdorda pul ishlab topadi yoki proyektlari bor. Shuni aytaman. Baribir endi nimasidir bor-ku. Nimasidir bor. Bunaqa ahvolga yetib kelishini o'zi qo'rqinchlikda. Bu biz hali ham kommunistik fikrdamiz-da, o'sha davlat kelib bizani uchun sharoit qilib berish kerak. Davlat ko'pincha chinovniklar bilmaydi bizga qanaqa sharoit kerakligini. Buni biz o'zimiz bilamiz. Bizga nima kerakligini biz bilamiz. O'sha narsani olib, o'shani bilan harakat qilish kerak. Harakat qilmasangiz kelmaydi ular. Qilib bermaydi sizga. O'shaning uchun agar hamma institutlar shunaqa ahvolda bo'lganda, bu boshqa gap edi. Lekin hammasi bunaqa emas-da. Yaxshilari ham yetarlicha. Ular qattan nima qilyapti? Shu savol qiynaydi, ular ham byudjet tashkiloti. Men bitta kursdoshimizning gapi haligacha esimda, davlat ishida ishlaydigan odam shakard bitta ruchka olish uchun ham 10 ta qog'oz to'ldirishim kerak deydi. O'shanda yosh kattaroq ekan javob berdi. Xo'p, sen bittaga emas, 1000 ta ruchkaga yoz. Shunaqa planlashtirish kerak. Lekin har kuni qog'oz yozmadi. Sen 1 yilga yetadigan 1000 taga bitta yoz. Shunaqa bo'ladi. Shunda 7 ta qog'ozing 1000 ta ruchkaga bo'ladi. Bitta ruchkaga emas. Endi hamma narsa o'sha qog'oz o'zining standartlari, o'zining talablari bor-da. Uni qilmasangiz sizga prosta kichkin pul berib yubormaydi. Menga o'sha o'zbek kinodagi ba'zi gaplar chiqqanda ham sal jahlim chiqqan tomoniki, bitta rekvizit olishga ham shuncha qog'oz to'ldirishimiz kerak. Ha, to'g'ri, chunki bu davlat puli. Soliq to'lovchilarimiz. Siz 100 so'm pul olayotganingiz uchun balki bu yerda 1000 so'mlik qog'oz xarajat qilayotgandirsiz, lekin 100 millionlik pul uchun ham 1000 so'mlik qog'oz xarajat qilyapti. Va davlat bilishi kerak, soliq to'lovchilarning puli qayerga ketyapti. O'sha ratsional planirование bo'lish kerak, ratsional rejalashtirish bo'lish kerak, o'sha davlat xaridlari bo'yicha ham, hamma narsa bo'yicha-da, umumiy xaridlar bo'yicha ham. O'sha narsani rejalashtirib qilsangiz, bu qiyin narsa emas, o'zi bular normal yashayotgan institutlar. Byurokratiya bu, yo'q, bu shunchaki nazorat, bu byurokratiya emas hali. Hali bu byurokratiya emas. Siz Germaniyaning byurokratiyasini ko'rmagansiz. Shuni aytaman, bu hali byurokratiya emas, bu shunchaki nazorat hali qayerda boryapti, nima uchun kerak sizga? Agarda siz olib kelib, uni ishlatayotganingiz, undan keyingisi, undan keyin kimga qolishi, har birtasi oxirida yozib tugatilgan ruchkani topshirib yuborishingiz, anunda nimadir desangiz bo'lardi. Siz hali shunchaki ruchka kerak deyapsiz, o'shani nima uchun kerakligini aytsang bo'ldi deyapsiz. Nimasi yo'q, yo'q. Shunga tushunib, nimaga endi olaverishadi, nimaga? Shunchaki qog'oz to'ldirgisi kelmasdanmi? Ya endi baribir tender boshqa narsa, u yog'i bor, shunchaki qog'oz to'ldirdi oldi emas, lekin baribir. Talablari bor, o'sha talablar bo'yicha ishlasangiz, o'sha talablar bo'yicha mutaxassis bo'lsangiz, o'zimiz qila olmasak, mutaxassis yollashimiz kerak deb. Bizga ko'pincha mana, mana shu joyi bor. Ko'pincha ko'p institutlar shunaqa qilyaptiki, masalan o'sha qurilmalar, to'g'rimi? Qurilmalarni texnik zadaniyalarini qiladi. Ular 70 betgacha boradi-da, masalan, siz har bitta nuansini yozib chiqishingiz kerak. Bu kartochka yoki boshqa televizor ham olishmasdi, bu murakkab qurilma-da juda ham.
o'shani shunaqangi olishingiz kerak, sizga kerak narsani xarid qilishingiz kerak. Mutaxassis yollashadi, pul berishadi. Masalan, men shunaqa institutni bilaman, paket dokument kerak edi. Direktori 20 million anaqa e'lon qildi. Kim mana shu paket dokumentni eng yaxshi qilib bersa? Boydan bir siz dollarda gapirayotsiz. Bu 20 million so'mdami? Endi 15 kunlik ish uchun 20 million so'm yomon hisoblanmaydi. Xo'sh, xo'sh. 20 million so'm endi premialni e'lon qildi, deyman. Eng zo'r qilib yig'ib bergan odam 3 ta 4 ta odam shug'ullanishni boshladi. O'sha narsani qilyapti-da endi paloncha san qil yoki o'sha narsa tashlab qo'yilsa bo'lmaydi, bu o'tmaydi. Bu qachon qiladi? Qila oladimi? Qila oladimi? Yo'q, u to'g'ri qiladimi? To'g'ri qilmasangiz qaytarib yuboradi. Bu shunaqa cho'zilib yotaveradi-da, bizaga olib bermayapti. Olib berayotgan fond yoki vazirlikda ham u pulni asvoid qilish kerak-da, ularning ham interesi bor, u pul ketma-ket anu yildan yilga qovursa ular atchot topshira olmaydi. Men senga shuncha pul berganman, nima qilding? Biz uni asvoid qila olmadik. Bu bizaga birinchidan minus. Biz berilgan pulni asvoid qilishimiz kerak. Hozir bitta sal yaxshi ish bo'yapti, lekin sal xavotir bor. Fanga moliyalashtirish shu paytgacha bizani yalpi ichki mahsulotimizni 0.18%ini tashkil qilardi. Bizani o'zi yalpi ichki mahsulotimiz kam, o'shani ham 0.18% endi fanga hech narsa berilmayapti degan. Hozir shunaqa narsaga kelishdi, endi mini innovatsiyani tashabbusi bilan 0.55 ga ko'tarishdi. Yalpi ichki mahsulotimiz 0.55 ga o'sha ilmiy tadqiqot yo'nalishlariga sarflanadi. Qariyban 200% ga. Ha. Endi u pulni asvoid qilish kerak-da, o'shanaqa g'oyalar bo'lish kerak. Biz shunchalik pulsiz yurishga o'rganganimizki, pul bo'lsa ham yetolmaymiz. Yo'q, g'oya bo'lish kerak-da. Bizda hozir biz boshqacha strukturaga o'rganib qolganmiz va o'sha pulni hozir sal xavotirdamiz, asvoid qilishga, o'zlashtirishga. Siz tasavvur qiling, shunchagizga 10 million so'm pulni soldingiz-da, ko'chaga chiqdingiz. Ko'chaga chiqsangiz, magazin yopiq, bu do'konlar yopiq. Yo'q, men pulni asvoid qilolmasligi nimaligini yaxshi bilaman. Maktabda o'qib yurgan paytimizda 120 ming so'm topib olganmizda. Aha. Men maktabda o'qib yurgan paytda 120 ming so'm. Oho. U paytda velik necha pul turardi? Adashmasam, 2 ta velikni puli edi u paytda. 2 ta velikni puli. Og'aynimiz bilan, og'aynim sinfdoshim bilan kun bo'yi ko'nglimizga tusagan, ko'nglimiz tusagan xohlagan ishimizni qilib yurganimiz ham 5-6 sinfimiz. Adashmasam 1000 so'm sarflaganmizda. Shunaqa bo'ladi. Byudjet. Siz endi zaydotgan xuddi shunday, siz bilmaysiz. Masalan, hech qanaqa joy yo'q xarid qiladigan. Bitta qanaqadir sigaret, qurt, semichka sotib o'tirgan xola bor. Uni oldiga borasiz. Endi uni hamma narsasini sotib olsangiz ham 500 ming so'm bo'ladi. Lekin u xola sizga bitta sigaretni 1 million so'mga o'tkazmoqchi bo'lsa, siz ahmoq emassiz. Xola, buni narxi bunaqa, bunaqa emas deb talashasiz. Hozir shunaqa bo'lib turibdiki, pul bor. Pulliga o'sha taklif qilinayotgan tovarni biz narxini real bahoga sotib olish xohlaymiz. Lekin boyiga tovar ko'p emas. Shunaqa ahvolga tushib qolganmiz hozir. Lekin bo'lish kerak, albatta. Finansirovani ortib borishidan biz xursandmiz. 0.55 dan emas, men 1 dan oshishini umid qilaman. O'shangacha, o'shangacha biz boyiga aytgan narsamda, biz kritikiy massani oshirishimiz kerak. O'sha g'oyalarni shakllantiradigan muhit yaratishimiz kerak. Muhit normal bo'lishi kerak. Chetdan odam vatandoshlarimizni qaytarib olib kelish, bu butun bir siyosatda. Bunda o'ylab qarasam, bu bitta, ikkita emas, celi nima desam ekan, kompleks qilinadigan yechimlar. Kompleks. Buni ikkalamiz o'tirib hal qila olmaymiz. Ha, biz faqat gaplashishimiz mumkin. Buni ikkalamiz o'tirib hal qila olmaymiz, lekin qilinishi kerak. Lekin har birta shuni, shu narsani tushunadigan odam bu jarayonni ishtirokchisi bo'lishi mumkin. Tezlashtirishi mumkin. Tezlashtirishi mumkin, ishtirokchisi bo'lishi mumkin, chunki hozir men bugun bilmadim, nimagadir siyosatda juda ko'p maqtavoraman, to'g'rimi? Lekin hozir gapirilgan. Siz keling, sizni blogingizni o'qisak ham haqiqatan ham boya zapisdan oldin ham o'zingiz aytdingiz qanaqa stilda yozilishini, siz haqiqatdan qaysi postingizni ko'rmasak hamma narsadan rozi, hammasi chiroyli sizda. Shunaqa bo'ldimi? Shunaqa, shunaqa, shunaqa. Bu degani men yaxshi yoki yomon demayapman, lekin shunaqa. Bu degani fanda hozircha dinamika yaxshi degani, chunki men bilmagan narsamga aralashmayman, to'g'risi. Boshqa sohalar dabdala, men masalan hokimlarning ahvolini bilamiz. Qanaqa odamlar o'tiribdi, nima qilyapti? Fundamental reformalar bo'lmayapti. Juda ham ko'p muammolar-da, mana sud tizimining ahvolini bilamiz. Muammolar ko'p. Ularni mutaxassislar hal qilsin, mutaxassislar
Mani mutaxassisligim ilm fan, u ilm fanda dinamika yaxshi. Mani mutaxassisligimda hammasi yaxshi. O'zingizlarga o'zingizlar hal qilib Yo'q. Umumiy norozilik bildirishingiz mumkin. Umumiy ko'rib turgan narsangizni kuzatuvchi sifatida aytishingiz mumkin, lekin siz real taklifni vaziyatni o'rgangan holda real taklif. Bu nimaga o'zi bunaqa? Balki O'zbekiston o'zi nima desam ekan, muammolar unaqa murakkab emasdir, juda oddiydir masalan-da. Lekin uni murakkablashtirishga harakat qilamiz. Sizning sohangiz bo'lmagan joyda siz shunchaki indikator bo'lib xizmat qilishingiz mumkin-da, faqat manbada men muammo bor deysiz mumkin, aytishim mumkin. Aytishim mumkin. O'z ko'pimiz shu ish bilan shug'ullanamiz. Qo'ldan kelgancha. Demak, kecha. Keling, qizlar haqida gaplashamiz. Bor ekansiz. Boyadan bir fan qizlar haqida ozgina gaplashaylik. Vaqt keldi. Lekin fandagi qizlar haqida. Yo'q, fandagi qizlar haqida da, fanda fanni qizlari da kruta. Albatta. Aqlli. Albatta. Aqlli. Qanchalik bor ular bizda? Men ko'p yoki kam deb so'ramayapman hozir. Ayollar umuman. Sohalar bo'yicha turlicha taqsimlangan. Butun dunyoda, keling, butun dunyoda ayol ilmiy xodimlar, olimlar soni erkaklarga nisbatan ancha kam. Pastda. Ancha kam. Xo'sh, bizda o'sha dunyodagi koeffitsient bo'yicha to'g'ri keladimi yoki bizda undan ham pastroqmi? Bizda pastroq bo'lishi mumkin. Lekin mana bitta kuzatuvim bor endi o'zimni shaxsiy fikrim. Fan ayollar uchun yaxshi soha. Zo'r. Zo'r soha. Zo'r soha ayollar. Siz uyingizda ham ishlashingiz mumkin. Tam ovqat pishirib turib, xayolingizda qanaqadir bir g'oyani ustida ishlashingiz mumkin. Ovqat yoki uy yig'ishtirish xuddi mashinali ish bo'lib qolishi mumkin. Sizni miyangiz boshqa narsa bilan band bo'lishi mumkin. Bolalarni uxlatgandan keyin qog'ozda nimadir o'sha ustida ishlashingiz mumkin. Ozod erkin grafik. Masalan, fanda hech qachon sizni majburlamaydi. Agar shunaqa joylar bo'lsa, bu noto'g'ri narsa. Soat 8 da kelib, 5 da ketgan. 8'dan 5 kecha ijod qilasan. Unda unaqa emas. Siz masalan ish orasida farzandingizni bog'chadan olib kelib uyga tashlab ketishingiz mumkin. Shunaqa joylari ham bor-da, masalan erkin, juda ham erkin grafik. Siz qanaqadir napryjonni yurmaysiz. Ta ishdagi muammoni uyga ko'tarib kelmaysiz, chunki ko'pincha ilm fandagi rahbarlar ancha adekvatni. Masalan, siz qanaqadir viloyat hokimi bilan ko'rishmaysiz. Kechqurun soat 12'da hech qanday elektr bo'lmaydi da. Da, bu yoki dejur qolmaysiz. Kamdan kam bo'ladi. Masalan, bizda ham eksperimentlar 72 soat davom etadiganlari bor, masalan 90 soat davom etadigan. Lekin biz hech qachon o'sha operator yoki boshqa sifatda ayol kishini kechqurunga qo'ymaymiz. Har doim ayol kishilarda fanda prioritet bor, ularni hozir feministlar yozib tashlaydi. Nimaga mana o'zingizlar ham ajratar ekansizlar deb. Yo'q, bu yaxshi niyat bilan. Xohlaysa qolishsin. Imkoniyat beramiz. Qolasanmi deymizlar. Biroq hali qolaman degani chiqmagan. Ham fakt, lekin bu tomoni ham fakt. No, feministkalar bo'lsa, men yaxshi ishlar topib beraman. Erkaklar bilan bir davr bir laboratoriya qurilyapti. Kelinglar, baqvat ayol qo'llari kerak. Demak, ayol kishi uchun zo'r soha fan. Zo'r soha fan, lekin bilmadim. Bizda o'zi ayollarni, ayol qizlarni olimlikka yoki qanaqadir sohadan ko'ra to'g'riroq kelinlikka tayyorlashadi, ko'proq tayyorlashadi. Agar oliy ma'lumotli bo'lsin desa ham, eng ko'p keng tarqalgan soha bu o'qituvchilik. O'qituvchilikda. Yoki hech bo'lmasa bolalariga dars beradi deydi. Yoki hamshira hech bo'lmasa bolalarni o'qib qoladi deydi. Unda ham ishlaydi degan reja yo'q. Hech bo'lmasa uyda kerak bo'ladi. Uyga kerak bo'ladi deydi. Bolalar uchun olimlik qilish bilmadim. Nima qiladi? Uyda agar gaz bo'lmasa chiqib sintez qilib beradi degansiz xotirda. Chunki fizika yoki kimyoni uyda ishlatishingiz qiyin-da. Juda ham qiyin uyda ishlatish. Maksimum repetitorlik qilish. Maksimum. Yana o'qituvchilik aylanib kelgan o'qituvchilik aylanadi. Chunki fan bilan shug'ullangan odam, fanni haqiqatdan chuqur shug'ullangan odam ertaga repetitorlik qila olmaydi. Chunki maktab programmasi baribir oliy matematikadan dars beradigan odam arifmetikadan dars berishi u odam uchun juda ham qiyin. U odam uchun juda ham qiyin. Qanchalik qo'ldan keladi bilmadim shuning uchun. Bor, endi pedagogik mahorat boshqa narsa, olimlik umuman boshqa narsa-da. Biz olimlikka o'zining anulari bor. Pedagogikdan farq qiladigan-da. Bu Haymayli podkastdan ayollar uchun yangi sohalar rubrikasi edi. Qo'ldan kelgancha hamshiralik va o'qituvchilik saflarini kengaytirmoqchimiz.
Mana fan ham haqiqatan juda ham qulay ekan nimaga yollovchi. Bu qulay, lekin nimaga o'zlashtirilmayapti? Men hayron. Shuni hech kim aytmaganda chiqib. Hamma xuddi nergeli yig'ilib olganda aytmaymiz degan. Chunki qarang mana, siz hozir ertalab ishga ketaman deb ketasiz-da, kechqurun charchab kelasiz-da, siz nima ish bilan shug'ullanayotganingizni hech kim tushunmaydi uyda. Mazaku. Siz charchadingizmi yo hech kim bilmaydi, charchamadingizmi yo. Shuni aytmagansizlar shu uchun chiqib. Bu unaqa qiyin ish emas. O'rgansa qilsa bo'ladi, demagan hech kim mana. Aytdik, qilsa bo'lar ekan. Olim bo'lish uchun nimalar qilish kerak degan savol bor menda. Necha yoshdan odam o'zi uchun qaror qilishi mumkin, nimalar qilish kerak istalgan sohada? Ya'ni bu faqat fizika, matematika emas-ku. Siz savol berishni boshladingizmi? Demak, siz olimsiz. Shunaqa deb qarasa bo'ladi. Ha, hozir men savol berdim. Xo'sh. Savol berishni boshladingiz. Masalan, nimaga osmon ko'k rang? Shu savolni berdingiz, to'g'rimi? Siz olimlikka birinchi qadamni qo'ygan bo'lasiz. Nimaga osmon ko'k rangligini qidirib, izlanib topsangiz, siz olimlikka asosiy qadamni qo'ygan bo'lasiz-ku. Bu yoshlikdan, bolalikdan boshlanish kerak. Savol, bola savol berdimi? Bola javob olish kerak. Siz javob bera olasizmi har doim bolangiz savollariga? Harakat qilaman javob berishga. Googlingiz qilasizmi o'zingiz? Yo'q. So'ragan narsalar? Hozircha yo'q. Necha yosh? Kattam 5 yosh, kichkinam o'rtanchaam 3 yosh, kichkinam ham bor, 1.5 oy. U hali so'ramayapti, hech narsa. U hali so'ramayapti. U hali nima kerak? Yo'q, so'rayotgandir, men tushunmayapman. Balki shunaqadir. Mana olim bilan oddiy odam farqi. Balki so'rayotgandir, men menimcha so'ramayapti, bo'ldi. Yo, men uni bekorga unaqa demayman, mendan ba'zi narsalarni so'rab qoladi. Misol uchun nima qanaqa qilinishini, nimadir elementar qanaqa qilinishini men tushuntirib berishim mumkin texnologiyasini, lekin tushunmasligi mumkin. Chupa-chups qanaqa qilinadi? Nimadan qilinadi? Sizdan boy Landau Lifshitzdan bo'lsin. Yo, to'g'risida mana. Yo, chupa-chups nimadan qilinishini tushuntirib berishingiz kerak. Kerak, ha. Bir soat tushuntirishingiz mumkin so'zda, tushunmasligi mumkin. Lekin YouTube'dan qanaqa qilish haqida video qo'yib bersangiz, bitta ko'radi-da, demak shunaqa qilinar ekan. Hamma instrumentlarni ishlatish kerak. Bola maqsad shu, bola bergan savolga javob olib, o'shandan qoniqish kerak. Men qo'rqayotgan tomonim bor. 2-3 marta shunaqa qildimmi? So'ramay qo'ydim. So'ramay qo'ydi. Rostdan so'ramay qo'ydi-da, endi nima qiladi? Nimadir qiziq bo'ldimi? Oladi-da, sekin pultni bunday bosadi-da, bosib turib, "Как играть в Minecraft?" bo'ldi. Tushunib oldi. Всё, biz o'ynaymiz. So'ramay qo'yapti. Odam qo'rqib qoladi keyin. Hozir siz ham kutyapti bu 5.5 yosh. Yo, lekin men sizni quvontiradigan narsa aytaman-da, u yaxshigina qadam tashladi deyish mumkin. Olimlikka qarab u o'zini savoliga javobni o'zi mustaqil ravishda qidirib topishni o'rganyapti. Bu alam qilmaydi. Sizdan so'raydi, siz javob berasiz. O'sha javobni yana tekshirib ham ko'ryapti. Siz bergan javob. Ha. Mana misol uchun sizdan nimadan o'tdik? Temiryo'l vokzalni oldi, muzey bor, temiryo'l muzeyi, ha? Mana bu poyezd eski poyezdmi? Eng eskisi qaysi dedi poyezdlarni turgan. Men uni sizdan, menimcha o'sha bo'lsa kerak. Ko'rinishidan. Ko'rinishidan eng eskisi o'sha. Shunchaki kraskalanmagan poyezd ekan. Ha, eng eskisi o'sha edi. Lekin qidirgan samiy stari poyezd. Birinchidan samiy stari poyezd nasha muzeyi deb qidirmagan u. Samiy stari poyezd. U mana bu poyezd emas-da u, dada aldabsiz-ku. Dada aldabsiz. Men o'yladim, agar bu hammasini tekshiradigan bo'lsa, ertaga men hech narsani bilmasligimni bilib qoladi. Shuning uchun savol berish boshlagan bo'lsa, xo'p, olimlikka birinchi qadam, lekin unga javobim bera olish kerak-ku, baribir odam. O'zi topayotgan bo'lsa, javob berib nima qilasiz? Xalaqit bermay bo'ldi. Xalaqit bermay bo'ldi, olim bo'laversin. Siz xalaqit bermasligingiz o'zi ham katta yordam. Yo, lekin qo'rqitib qo'yadi ba'zan. Bu yaxshi. Chunki xohlagan narsasini xohlagan payt topib ko'rish mumkin. Yomonmi? Yo'q, yaxshi yomonligida emas gap. O'sha vaqtda o'rinlimikan degan savol bor. Nima, qaysi paytda qanaqa o'rinliligini? Men ham bilmayman. Bilmaymiz-da. Men ham bilmayman. Aniq nima desam ekan, to'g'ri retsept yo'q-ku. Gradatsiyasi yo'q qanaqadir. Bu narsa tabiiy bo'layotgan bo'lsa, demak, u to'g'ri retsept bo'yicha ketyapti. Men bekor olim bilan bu mavzuni ochdim. Yo'q, shunaqa bo'layaptimi deb men shunaqa bo'lishi kerak. Portlab ketmasa bo'ldi. Yo'q, bola savol berishni bilish kerak, savoliga javob topa olishni, qidirishni bilish kerak, to'g'ri qidirishni bilish kerak. Bu juda ham muhim narsa. Bizda hozir juda ko'p studentlar shunchaki internetdan nimandir topib o'qib kelishni bilmaydi. Bu millat uchun falokati, millat falokati. Internetda yo'q ekan, domla deysiz, qanaqasiga internetda yo'q ekan. Shunaqa deydigan odam bor. Kitob topib bering deydi. Kitob degan narsa internetda yo'qmi?
qiziqmisan deyman. Men dars berganman deng. Bilaman, studentlar bilan. Men juda. Yo, men student bo'lganman. U internet yo'q deb men ham kelganman. Men yo'q edim o'shanda internetda, chunki. Kelasida eng yaxshi bahona internetdan topolmadim, domla. Kitob yo'qmi deysiz, bu yana 10 kun vaqt beradi sizga. Bu yana 10 kun vaqt. 10 kundan keyin nimadir bo'lsa bo'ladi, bo'ldi. Bu xitrisa deysizlar, lekin rostdan bu xitrislar emas, men shunchaki internetdan qanaqa qilib ma'lumot topish, qanaqa qilib uni obrabotka qilish haqida qo'shimcha o'shada asosiy darslikdan tashqari leksiyalar o'qib berganman-da. Bu muhim narsa. Bola hozirgi yoshidan bu ishni qilayotgan bo'lsa, bola to'g'ri yo'lda ketyapti. Bunga siz xalaqit berishga haqqingiz yo'q. Ikkinchidan, biz nimagadir olimlikka IQ bilan o'lchaymiz-da. Falonchani IQ'si pistoncha ekan. Endi olimlikka men boshqa narsa bilan-da. Bu qaysidir misolli qanaqadir misolni yechib tashlash emas uni. O'sha yecha olmaydigan misol uchun 30 ta kitob yoki tam 200 ta maqola o'qishga tayyormi? O'sha narsa bilan qarashimiz kerak. Fanda qat'iyatlilik asosan muhim rol o'ynaydi. Fanda qat'iyatli bo'lish kerak, chunki siz bitta qilgan ishingiz hech qachon bittada o'xshamaydi. Bu barlig o'zim boshimdan. Men juda ham ko'p 20 ta, 30 ta qilaman, 100 ta qilaman, o'sha o'zim sovib ketaman-da. A qat'iyatliroq bo'lsangiz, o'sha yo'lda vsyo men qilaman shu narsani. Buning uchun nimaga o'xshamayotganini tahlil qilishingiz kerak. Buning uchun nechta maqolalarni, nechta olimlarni o'sha ilmiy ishlarini ko'rib chiqishingiz kerak. Bu juda ham katta miyangiz charchatmasin, lekin siz qat'iyatli bo'lib o'sha yo'ldan o'tsangiz, bu olim bo'lib yetishasiz. Men shu joyda hozir fundamental fanni bitta yaxshi tarafi bordi. Отрицательный результат тоже результат. Энди силада бу канака бор, бу амалий фанда билмадим, лекин фундаментал фанда отрицательный результат тоже результат. Амалий фанда ҳам бу нарса баъзида яхши ишлайди, чунки заказчик кетса, бунақа қилмайлар. Бу ишламайди. Бунақа бошқа қилмайлар. Мен кўрдим. И менга бошқа лаборатория керак. Мен кўрдим, бошқа бунақа қилмайлар. Йўқ, бу йўлинглар нотўғри деб айтишдан баъзида отрицательный результат кўпинча қимматроқ результат бўлиши мумкин. Chunki bir xil payt juda katta investitsiyalar kirmoqchi bo'lib turgan joyda qanaqadir kichkina bir detal qolib ketgan bo'ladi, o'sha ilmiy tomonlama o'shani keltirib bersangiz. O'sha narsa o'xshamasligini qilmanglar deyish o'zi. Qilmanglar deyish o'zi ham ko'pincha ilmiy isbotlab bersangiz uni. Shunchaki ko'nglim tortmayapti emasda. Bu bo'lmaydi degan. Chotma intuitsiya deb. Chotma ko'nglim g'ash qilmaylik shuni men. Isbotlab berishingiz kerak uni uchun tam eksperimentlar qimmat turadi. Lekin bunda o'ylab qarasa, ko'pchilik narsalar atrofdagi o'ylab topilgan sintetik narsalar bo'lishi mumkin, ximiya jihatidan yoki fizikadan qanaqadir narsalar, ham ko'pchiligi xatolik natijasi kelib chiqqan narsalar-ku. To'g'ri. O'zi umuman boshqa narsa ustida ishlab, elementar nimadan boshlab, Macintosh plashidan boshlab oladigan bo'lsangiz, men sizga vabshe boshqa narsa aytaman. Yurak dorini qanaqa mashhur dori bo'lib ketganini bilasiz. Aha. Yo, u boshqa xato. U boshqa xato. Yo, u yurak dori bo'lish kerak edi. Boshidan yurak dori bo'lish kerak edi. Endi u ham nima qilsin bechara? Ko'yli bo'sh. Ko'yli bo'sh. Yurakdan ko'ra ko'proq pul ishlayapti zot. Yoki undan tashqari mana ringen. Ringen, ha, kutilmagan. Kutilmagan vaqtda. Kutilmagan vaqtda bo'ladi. Demak, shuning uchun fanda qachon qayerda omadingiz kelib qolishini bilmaysiz, shunaqami? E'tiborliroq bo'lishingiz kerak shuning. Hamma narsaga. Nimaga o'xshamayotganini tahlil qilishingiz kerak edi yoki nimadir nito narsa chiqib qoldi. Bizda ham ko'p bo'lgan shunaqa narsa, yangi effektlar kashf qilib qo'yishgan. Vau, deysa o'zingiz hamki. Vau, deyishdi, shoshma-shosharli, unaqa-bunaqa. Bu shunchaki priborni xatosi ham bo'lishi mumkin. Ko'pincha shunaqa bo'lgan. Bizda endi sovetskiy priborlar ishlagan, infrastruktura eski bo'lgani uchun, O'zbekistonda bo'lgan bir-ikkita voqealarni aytaman sizga. Bu shunchaki priborni xatosi ekan. Normal priborda o'shani tekshirib ko'rsa, u normal beryapti, bunaqa effekt yo'q bitta. Va hamma orzular chilparchin bo'lishi mumkin. Chilparchin bo'ldi yoki vabshe kutilmagan joyda qanaqadir uni yonbosh effekti chiqib qolishi mumkin. Mikrovalnovka. Mikrovalnovka ham shunaqa. Bunaqa narsalar juda ham ko'p fanda. Shunga hayron qolamanda, qaysidir olim qanchadir umrini sarflab nimadir ustida ishlayapti-da, va oxirida unda mikrovalnovka bor. Umuman rejasida yo'q edi unaqa narsa, yoki oxirida unda rentgen nur bor. Endi biz tabiatni o'rganmoqchimiz, tabiatni fan bilan shug'ullanish bu tabiatni o'rganish, to'g'rimi? Shuni asosan esdan chiqarmaslik kerak, demak, nima bilandir shug'ullanayotgan paytda. Tabiatni o'rganmoqmiz, fanda endi qarang. Fan tabiat bizani planlarimizga moslashmaydi. Ash tomoni bor. Fanning o'zini tabiatning o'zini plani bor. Ashinsini aytaman, kelishib bo'lmaydi. Kelishib bo'lmaydi, juda ham qiyin bo'ldi. Haqiqatan. Prirodani yapmanishdik, bizda har doim nimadir zo'r
rezultat qilib kelamiz, bir ideya bilan kelamiz. Oxirida tabiatga qarshi chiqib o'tgan bo'ladi. Oddiygina aytib qo'yishadi, o'sha bizdan ancha donoroq bo'lgan odam. Природу не обманешь deydi. Академик. Всё, забыл. Физических наук. Природу не обманешь. Ular rostdan shunaqa bo'ladi. Endi biz hamma narsani ham ko'ravermiz-ku, ko'rmay qolgan joyiz kimdir aytadi. O'shaning uchun tabiatni o'zini plani bor-da. Siz mana bu narsani o'rganaman deysiz. Yonida ko'zingiz qirri bilan boshqa narsani ko'rib qolishingiz mumkin-da. Fan mana shuncha rivojlangan darajasiga kelguncha qilib qo'ygan ishlarini o'zi to'g'rilashga qodirmi yo'mi tabiat oldida? Fan mohiyatan demakli konseptual o'zgarish kerak buning uchun. 20-asrda asosan industrializatsiyaga xizmat qildi fan. Faqat industrializatsiya yangi mahsulotlar odamlarning tabiiy sharoitini yaxshilashga xizmat qildi va buni hisobiga ehtiyojlarga xizmat qildi va ehtiyojlarni mizani qondirish natijasida biz tabiatni hisobga olmadik, tabiatni qanchalik ifloslanayotganini. Va hozir o'sha inertsiya bilan fanning asosiy qismi ketyapti. Bu unchalik to'g'ri ham narsa emas-da. Ko'p narsalar konseptual fan o'zini qarashlarini o'zgartirish kerak. Birinchi narsa. Fan o'zgartirgan bilan industriya o'zgartirmaydi-ku. Industriyaga endi olimlar qanchalik kerak? Ya'ni keyingi rivojlanishiga kerak, lekin hozirgacha o'ylab topilgan narsani o'zi ham keyinchalik yaratadi. Industriyani kim yaratadi? Qarang mana. Hozir olimlar boshqa narsa o'ylab topsa, agar elementar narsa, mashinadan chiqayotgan gaz atrof muhitni zararsizlantirishi borasida qilingan nimadir ish bo'lib, bu moliyaviy jihatdan plus bo'lmasa, industriya bu narsani qabul qilmaydi. Endi chunki bu yana qo'shimcha xarajat. Bu narsa bor, Endi kapitalizmni tiyib turadigan yana bitta instrumentlardan bittasi bu Levi Krilovda bitta ajoyib harakat bor, ekologlarning harakati. Bu вообще zo'r bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Va ular bilan ular sizlarni yomon ko'radi, lekin sizlar ularni yaxshi ko'rishingiz kerak. Yo'q, ularni yaxshi ko'radigan olimlar ko'p. Men sizga bitta narsa, o'tgan yili men Germaniyada Berlindagi namoyishlarda qiziqib qatnashganman. Qatnashganim qanaqa kuzatuvchi sifatida. Ekologlar ko'chalarni yopibgan, ekologlarni anu protestlari bo'lib yotibdi, qaynab yotgan payti, как раз oktyabr oyi deydi. Berlin shahrida ularni lagerlarga bordim, suhbatlashib ko'rdim. Keyin o'shandan keyin ular juda ham qattiq talablar qo'yibdi hukumatdan. Hukumatda Bundestagda o'zini vakillari bor, haqiqiy ikki partiyada. Va ularni talablarini qaram, bizga AES kerak emas deydigan. Ну, endi KPSS bilan men ularni solishtirmagan bo'lardim. Bu o'zimizning o'zbek modeli bilan u ham teskari narsa. Bundestagda ularni vakillari bor, ularni lobby qila oladi. Endi olimlar qanaqa ekan bu fikri bilan dedim. Endi juda ham ko'p institutlarga bordik, olimlar bilan suhbatlashdik. Olimlar hammasi yangi kumir yasab olgan o'zidan fundamental fan bilan shug'ullanadi. Greta Thunberg. Greta haqida desa, boshqa industriyadagilar boshqa fikrda bo'lsa, olimlar umuman boshqa fikrda. Yevropada ham fundamental fanni o'sha moliyalashtirish qismi juda ham kamayib ketyapti, chunki asosiy pulni kompaniyalar ajratadi. Kompaniyalarning ehtiyojiga fan ishlab yotibdi. Fundamental fan konseptual o'zgartira oladi. Boshqa yo'nalish bera oladi. Undan keyin u yerga kirib kelishi mumkin. Ular boya podkastni boshida aytgandim, qanaqadir bir rezonansni doim kutib yashashadi. Mana shu ekologlar o'shaning uchun mana shunaqa harakatlar kerak. Bu ekologlar bo'ladimi, qanaqadir kapitalizmni tiyib turadigan harakat bo'lishi kerak va kompromissni oxirida topish kerak. Endi kapitalizmni buzib tashlash demayapman, chunki bu progressi barib kapitalizm aniqlaydi. Greta Thunbergdan demak umid qilishyapti. Ha, 16 yoshli qizdan olimlar. Butun boshli fundamental olim kimdan so'rasam, u zo'r. Siz fikringiz qanaqa bu qiz borasida? Ijobiy. Populizm emasmi? Endi foyda keltiradigan populizm bor, foyda keltirmaydigan populizm bor deng. Lekin Nobel olganda qanaqa qaragan bo'lardingiz? Chunki Nobel, men bekordan bu savol bermayapman, Nobelga nomzodini ham qo'yishmoqchi bo'lishdi tinchlik masalasida, menimcha yoki qaysi tarafdan? Tinchlik masalasida berilishiga qarshiman, chunki u tinchlikka aloqasi yo'q deng. Tinch qizamiz. Da, tinch qizamiz. Men uni dajim Ya, men deyshotgan bo'lishi mumkin, balki boshqa nominatsiyadadir.
Lekin Nobelga no endi to'shna qiyma yoki fizikadan qo'ymaydi. Tinchlikdan qo'ygan bo'lishi mumkin. Lo tinchlikdan umuman Nobel bilan o'lchanish kerak emas uni harakatlari. U ham o'zini qanaqadir kultiv lichnostga aylanib boryapti. Men ijobiy qarayman unga. Chunki bo'lgani yaxshi. Iqlim o'zgarishini biz hozir inkor qila olmaymiz-ku, to'g'ri? Joy fevralda futbolkada yurdik-da, iyul oyida yomg'ir yog'ib turibdi. Butun dunyo buni ko'rib turibdi-da, va daje Putin gapirdi-da, men shundan keyin qo'rqib boshladim. Putin iqlim o'zgarishi haqida gapirib turibdi-da, u havani populist, unaqa iqlim o'zgarishi tam har xil demagoglar degani, no Putin tanob turibdi-da bu narsani. O'shandan keyin men qo'rqish boshladim, bu odam vobshe tanomasi hech qachon-da. Bor edi shunaqa tomoni, haqiqatan. O'shani, ya'ni keyin nefti gazga, uglevodorodlarga asoslangan iqtisodiyotni tepasida turgan odam gapiryapti. Umuman kerak emas edi bu gapni. Bu gapni aytish kerak emas. Foydamas edi. Chunki u yerda mana Norilskdami, ularni o'sha muzliklarning ustiga qurilgan tsiyli zavodlar bor-da, o'sha muzlikda erishib boshlabdi. Bu o'sha qo'rqinchli narsa. Greta Thunberg haqida ijobiy fikrdaman, olimlar ham ijobiy fikrdadi bu. Endi ekologiyani masalasiga kelsak, fan o'zgarish kerak degani, bir xil tupikoviy yo'nalishda bordi, tupik oxiri. Aytaylik, metallurgiyada, masalan, qimmat metallarni qazib chiqarish, misol qilib aytaylik-da. Bir paytlar 10 gram oltin olish foydali bo'lishi uchun siz 1 tonna gruntni olib, obrabotka qilib, uni tashib olishingiz kerak. Uning ichidan 10 tonna olib qolasiz. 10 gram. 10 gram. Fan buni ustida ishladi, tadqiqot qildi, uni 6 gramga tushirdi. 6 gram ham o'sha rentabelni bo'ladi. Uni sotsa bo'ladi, foyda keltiradi. 6 grammi olishadi, tashib yubordi ani 1 tondani yana. Buni yana ishladi-ishladi-da 3 gramga tushirdi deylik. Bugun 3 gram o'zini o'zi oqlaydi. No yana ishlaydi-ishlaydi-ishlaydi 1 gramga tushiradi. Mayli 0.1 gramga tushirsin. Lekin o'sha 1 tondani biz tashib yuboramiz deydi. 1 gram olamizmi, 0.1 gram olamizmi? Uni ahamiyati yo'q-da, bu yerda fanning yutug'i nimada? Baribir 1 tonna protsess yengillashyapti, lekin rasxod. Bu o'zini o'zi oqlash yengillashib turibdi-da, voyaga foyda kelishini, balki miqdori o'zgarmayotgandir foydani. Fan o'sha foydani miqdori o'zgarmayotganiga xizmat qildi. Voyaga 1 tonnani kamaytirishga emas-da. Shunaqa tupik, buni oxiri tupik-da. Buni xohla bu yo'nalishdagi tadqiqotlar umuman boshqacha tadqiqot qilish kerak-da, bilmadim. O'sha narsani kometalardan qidiraylik, kosmosdan qidiraylik, balki necha tonna tillani olib chiqishimiz mumkin. Yoki olib chiqishimiz. Olib chiqib nima qilamiz? Men bilmadim. Yo, o'zi yerda Men Buxoroli odamman, men ko'proq tillani olib chiqib ketishni qilib eshitganman. Siz bilan gaplashganimizda aytdingiz, sotsial transformatsiya haqida. Sotsial transformatsiya va bundagi fanni o'rni. Umuman texnologiyalarni keling kengroq gaplashamiz. Texnologiyalarni o'rni. Aniq ya'ni oxirgi produktni sotsial transformatsiyaga ta'siri. Qanchalik tezlashtirishi mumkin bu aynan sotsial ijtimoiy rivojlanishni? Qanchalik tezlashtirishi mumkin, yaxshi yoki yomon tomonga? Odamlarni o'ziga ta'siri haqida birinchi, jamiyat nima u odamlardan tashkil topgan bir qanaqa alohida olib qarasak, alohida olib qarasak, odamlarni yangi texnologiyalar aqlli qila oldim. Nervozmanda bor. Bu maqtanadigan narsa emas bu. Endi men bor narsalarimni aytaman, bor narsalarimni. Aqlliroq qila oldimmi yo'qmi bilmadim. Bilmadim. Chunki ko'pchilik aytadi, misol uchun Google paydo bo'lgandan keyin yoki umuman qidiruv tizimlari paydo bo'lgandan keyin biz ko'p narsalarni eslab qola olmaydigan bo'ldik. O'shaning uchun biz o'zimizni ikkita tashkil etuvchiga bo'lsak-da, mana bizning biologik qismimiz bor, raqamli qismimiz bor-da. Bugungi odam kiborg desa ham bo'ladi. Raqamli qismi bor, biologik qismi bor. Biologik qismimizni bizni aqlli bo'ldi deb hisoblamayman, chunki ko'p o'sha tarixiy kitoblarni o'qiganimizda, manbalarni o'qiganimizda paloncha Basradan chiqdi. Tehronga bordi, keyin Makkaga o'tdi, haj ziyoratini qilib qatkadir. Qanaqa kunlar eslab qotdi. Bitta mahallaga kiraman. Bu bo'lmasdi. Ha. GPS siz qaytib chiqa olmaysiz. U eslab qotdi shu narsani. Bo'lmasa. Va bu hozir siz aytganchalik tez emas. Hozir siz kamida 50 yillik yo'lda edingiz. Agar piyoda yo'lga chiqqan bo'lsa. Uni topib borib,
yana kim nimalarnidir yodida bitta kitobni yodlab kelib, boshqa joyda yozib berish, bunaqa normal praktika bo'lgan ekanda o'sha payt uchun bu ish bilan juda ko'pchilik shug'ullangan ekan. Endi biz aqlli bo'ldikmi deganda, biz ustunlikka erishdik-da. Biz aqlli bo'lmadik, lekin ustunligimiz bor. Biz masalan buyuk bobolarimizdan aytaylik, Abu Rayhon Beruniy Bag'dodga borish kerak, qanaqadir Bag'dodni bibliotekasidan bitta kitobni olib o'qish kerak, nimanidir bilish uchun, bitta qanaqadir savolga javob topish uchun. Biz divanda yotib shu ishni qilamiz-da. Qilsak bo'ladi. Qilsak bo'ladi, kimlardir qiladi, kimlardir qilmaydi. Qilsak bo'ladi. No hozir yo, men aytmoqchi emasman, hozir shunaqa bo'ldi. Beruniy paytida ham shunaqa bo'lgan. Hamma bormagan kitob o'qigan. Da, shunaqa. Bu narsa juda ham hozir nima desam ekan, bizani dankasalik tomonga olib ketdi. Oldin hech bo'lmasa kompyuter oldiga borib o'tirib terardik-da, o'shani qidirib topardik. Hozir telefonda terishga o'tdik keyin. Hozir termayapmiz ham-da. Hozir okay, Google bilan bir nima deyamiz. Endi keyingi etap nima? Prosta shunchaki o'ylash va javob olishmi? Bizani o'sha raqamli qismimiz. Bu aniq. Raqamli qismimiz bizani aqlli qilmayapti, lekin bizga ustunlik beryapti-da. Shunaqa deylik, biz har doim sport ketganda shunaqa deymiz. Biz endi bizni hozirgi odamlar aqlli deyishadi. Hozirgi odamlarda ustunlik bor prosta. Aqlli aqlli emaslik alohida masala. Aqlli aqlli emasligi ko'pincha men aqlli ham demayman. Yo, men o'zimga kechib qo'yadigan bo'lsam, TikTokga kirganimda men odamlar aqlli demayman masalan. Lekin kirasiz-ku. No da. Mana fakt, men aynan shuni aytmoqchi edim. Mana fakt. Ya'ni qarang, oldin misolchi, men bir kun shunaqa bo'lib qoldi, ataylab qilmadim. Ataylab qiladigan darajada botir inson emasman. Telefonsiz yurdim. Bir kun. O'zingizni qanaqa his qildingiz? Yaqinda. Birinchi bir soat nimamdir yo'qotib qo'yganda, nimamnidir bu qanaqadir o'zimni qismimni. Xuddi nimangizdandir qo'lingizdan misol uchun foydalana olmaysiz bir kun. Xuddi shunaqa ashushenie shunaqa. Nimaga? Men to'liq ismdan chiqqan ekan, bo'sh vaqtni qanaqa o'tkazish? Oraliqdagi misol uchun. Ikkita ish orasida 5 minut vaqtingiz bor-a? Nima qila olasiz? Telefoningiz yo'q. Instagram titkila olmaysiz, TikTok qira olmaysiz. Odamlarni tomosha qilasiz, telefon titkila olgan odamlarni tomosha qilasiz. Bo'ldi. Bitta siz o'tiribsiz. Zo'r manzara-da odamlar mana. Hamma o'tiribdi, bitta siz o'tiribsiz. Kunning yarmi juda ham og'ir o'tdi. Birinchi yarmi juda ham og'ir o'tdi. Haqiqatan ham men qanaqadir diskomfort borib, 3-chi marta kofe qilib kelyapman o'zimga. Hech kim yo'q, prosta o'zimni nimadir band qilish uchun. Kunning 2-chi yarmiga borib, sekin xayollar qaytdi odamga. Nimalar haqida o'ylashni boshlaysiz. Uni qattadir yozishingiz kerak. Yo'q, yozishgacha ham bo'ladigan, shunchaki nimadir haqida o'ylashni boshlaysiz. Nimadir haqida o'ylab topishmas hali, nimadir haqida o'ylashni boshlaysiz-da. Keyin men tushunib qoldim. Telefon qulay, nimadir ideya kelib qolsa olib yozaman deysiz, bo'ldi. Yo'q. Yo'q. Telefon nimadir kelib qolsa yozasiz, lekin shuning uchun kam keladi. Mana telefoningiz bo'rdigi uchun kam keladi sizga. O'tirasiz, bandsiz. Как будто bu bandsiz. I yaqinda sezganim, men bir kirganda 4,5 soat TikTokda o'tiribman. Men bu ishni qilmayman. 4,5. Men ham qilmoqchi emas edim. Men ham qilmoqchi emas edim bu ishni. Men nima uchun kirdim? Nimadir kimdir kommentariya yozibdi deb chiqdi. Bitta o'qiydi deb kirdim. TikTok сразу комментарий ko'rsatmaydi. Birinchi lentani ochib, keyin kommentariyga o'tib. To'g'risi, men TikTokdagi videolarni Telegramdan ko'raman-da. Telegramda birov jo'natadi, o'sha men o'zimni TikTokim yo'q. Yo'q, TikTok algoritmi boshqa-da. TikTok algoritmi boshqa. TikTokda siz ham qiziqib ko'rmaysiz. Siz zalipayt kommentariya uchun. Yo'q, hech narsa ko'rmaysiz. Prosta videolar, 15 sekundlik, 1 minutlik videolar ko'rib turibsiz. I TikTok bitta narsani to'g'ri tushunganki, sizga hadib qiziq narsa tiqavermaydi. Bitta sizga qiziqadigan narsa, ketidan sal pastrog'i, keyin sal zerikasiz orada, keyin yana qiziqadigan narsa. Ya'ni emotsiyani o'ynab turadi-da. O'tkaz, xatim qiziq beraversa, perizbitik bo'ladi-da. Siz yig'ishtirib qo'yishingiz mumkin. Yo'q, unaqa emas. Chiqib qarasam 4,5 soat o'tdi. Men aytdim, "Mana senga sotsial transformatsiya bir shakar. Sen 32 yoshli ikkita bolani otasi, 4,5 soat TikTokda o'tiribsan. Qanaqadir algoritm seni boshqaryapti." Malajiz. Va sen bu narsadan qanaqadir Bag'doddagi kitobxonadagi kitob o'qish uchun ham foydalanishing mumkin. Lekin yo'q, lekin men TikTokdaman. TikTokda o'tiramiz. Shuning uchun bu juda ham bahsli mavzu, qanchalik yordam tegmadi. Lekin haqiqatan ustunligi bor, kuchliroq qila oladi. Endi baxtliroq qiladimi, yo'qmi, buni ham sotsiologlar juda bahsli qarashadi. Endi mani xulosam nima desam ekan, butun
Endi baxt shunaqa 30 yil baxtsiz, 30 yil baxtli yashamaysiz. Bu bir kun, bir soat baxtli, bir soat baxtsiz ham bo'lishi mumkin. Hatto bu qanaqadir abstrakt narsa, aniq narsaga bog'liq bo'lishi mumkin. Shuni aytaman-da, vaqtga bog'liq. Endi oniy qanaqadir bir davrni qaraylik. O'sha momentda siz baxtli bo'lishingiz mumkin. Lekin biz o'sha baxtimizni bir xil narsalarga men hayron qolaman-da. Juda ham zo'r voqealar bo'ladi. O'sha moment bilan yashash kerak bo'lgan nimagadir biz ko'zimiz bilan o'sha narsani ko'rmaymiz-da, через ekran qaraymiz. Lekin keyin qaytib ko'ramiz yo'q bilmaymiz. Qaytib ko'ramizmi yo'qmi? Nimagadir bizda shunaqa narsa bor-da. Men harakat qilaman, bir futbolga tushganimda ham boshqa joyga tushganim, telefon yig'ishtirib qo'yishga, chunki menga u kerak emas-da. Bu tarixchilar uchun zo'r narsa bo'ldi. Bu hamma narsani biz faktlashtirib boryapmiz, hamma nuqtaidan, hamma odamni o'sha demaydi, point of view, o'sha ko'zi bilan ko'ryapmiz, nuqtai nazari bilan. Nuqtai nazari bilan ko'ryapmiz. O'zimiz uchun biz nimaga yashadik masalan? O'shalar uchun. Просто kimgadir tarixchiga arxiv qilib ketish. Просто arxivarius bizi. Просто arxivarius. Просто arxivarius. Lekin umumiy qaraganda va aytgancha kimdir yo'lda narushenik qilsa rasmga olib jo'natish uchun funksiyamiz bor. Ha, yaxshi. Ishimiz bor. Ya, endi biz bu dunyodan nima olib ketishimiz mumkin? Bu dunyodan taassurotlar olib ketamiz-da. O'sha taassurotlarni biz boyiga telefon bilan bo'lishyapmiz-da. Taassurotlarimiz qismini menimcha berib yuborayotganda chunki 100% o'sha taassurotlarni ola olmayapmiz o'sha momentdan. Biz 50% deymiz ham hammada har xil o'sha foizi bilan kim bilandir bo'lishyapsiz. Siz bir o'zingizni taassurotingizni kimgadir berib yuboryapsiz. Siz o'ylaysizmi, qachondir misol uchun qadim zamonda g'ildirak chiqqanda ham kimdir mana shu ikkita toshni qo'yib olib podkast qilib shuni gapirgan bo'lardi. G'ildirak bizni ko'p vaqtimizni olib baxtsiz qiladi bizni g'ildirak. Chunki shuni deb hech narsa ko'tarmayapmiz. Shuni tabaqalanish boshlanyapti. Kimdadir bor g'ildirak, kimdadir yo'q. Podkast qilishni aytasizmi? Yo'q, o'zi umuman, ya'ni men aytmoqchi bo'lganim, xohlagan yaxshi, xohlagan yangi narsani sotsiyum shunaqa qabul qilishi bu tabiiy holat. Bu albatta, chunki nima bo'lishidan qat'iy nazar. Qat'iy nazar biz eski davr yaxshiroq deb ko'rinaveradi. Eski davrda yoshroq edingiz, eski davrda sog'roq edingiz bo'ldi, boshqa sabab yo'q. Demak, Rustam Ashurov bo'ldilar. Bugungi podkastimiz mehmoni. Fan haqida gaplashishga harakat qildik. Agarda siz olimlikka qiziqishingiz uyg'ongan bo'lsa, bu yaxshi. Har mingtadan nechta odamda uyg'ongan bo'lsa, bu yaxshi. Bittada bo'lsa ham xursand bo'laman. Har mingtadan bittada bo'lsa ham shunaqa xohish paydo bo'lgan bo'lsa, bu yaxshi. Agar sizda paydo bo'lgan bo'lsa, demak, siz o'sha mingtadan bittasi bo'lishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Haymayli podcast kanalga obuna bo'linglar va hamma audio podcast eshitsa bo'ladigan platformalardan ham qidirib topishingiz mumkin. Mirsakar Fayzullayev, Rustam Ashurov. Haymayli podcast. Salomat bo'linglar.